Xudoy taolo bizga qiz berdi. Maryam qo'ydik ismlarini. Rahmatli aktrisa Gavhar Sharipova haqida gapirsinlar. Haqiqatni aytsinlar degan. Agar haqiqatni bilmoqchi bo'lishadigan bo'lsa, bir narsani aytishim mumkin. Men hech qachon hech kimga xiyonat qilmaslikka harakat qilganman. Erkakka egilishni xohlamagan, egilishni bilmagan ayol bilan qaysi erkak yashagisi keladi? Aytaylik, uni o'limida mana sababchi qilib ham aytishadi. Hali hayot oldinda degan shularni so'zlarini aynan Gavhar yozib bergan. Voy, nima qilishim kerak? Voy, sponsor topish kerak, pul qilish kerak, unga ma'muncha 1000 dollar xarajat qilish kerak degan narsalar yo'q-da. Changini chiqarib yuborardi opa tushgan paytlarda. Dukkalakishton, laqalakishton qiladigan usuldagi ashular yozganman. Siz hozir rasat joyini kovladingiz-da, zo'r joyiga tegdingiz-da hozir. Nima desa bo'ladi, psixologik travmalar ko'p bo'ldi menda, xiyonat ko'p bo'ldi menda. Qizlarga ishqiboz bo'lgan paytlarimizda bizga baribir nima deydi haligi obязательно anu tepki bo'lish kerak-da, tushunyapsizmi? Yo'q, sen yurmaysanmi deb bitta tep bor degan joy bor-ku. Nomi uluq surpas quruq bo'lib, uyim yo'q mana hozir. Bitta uy olishim kerak degan edim. Ko'p narsani ichimga yutuvrardim. Natijada oxiri mazam qochib qoldi o'zimi. 2 marta xushimdan ketgan paytim bo'ldi. Men qotib qoldim o'shanda bor-ku. Men aytdim subhanalloh. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, kuzatayotganingiz Shok Uz kanali YouTube'dagi va men boshlovchi Yakzon. Bugungi suhbatimiz juda ham qiziqarli bo'lishi kutilmoqda, chunki bugungi suhbatdoshimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Nihol mukofoti sovrindori, o'z davrining eng zo'ri deydi-yu, Samandar Hamroqulov. Bugun ular bilan suhbatlashamiz va ularning qalblariga va ijod yo'llariga nazar solishga harakat qilamiz. Bugungi suhbatimiz har doimgidek Toshkent shahridagi Old Tashkent mehmonxonasida bo'lib o'tadi. Yana bir bora assalomu alaykum hurmatli Shok Uz kuzatuvchilari. Bizning bugungi suhbatdoshimiz yuqorida aytib o'tganimdek, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Samandar Hamroqulov. Hech kimga sir emas, Samandar aka Sevimli telekanalida tongi dasturni olib boradilar. Hozir ular syomkadan to'g'ri chiqib, biz bilan intervyu qilish uchun tashrif buyurdilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yakzon, assalomu alaykum. Charchamasdan, qiynalmasdan topib keldingizmi? Xudoga shukr, rahmat. Samandar aka, hozir to'g'ri efirdan kelasiz. Sevimli telekanalda boshlovchilik qilib. Kuzatishim bo'yicha oxirgi bir necha yil davomida boshlovchilik bilan, ya'ni vedushilik bilan aktiv shug'ullanamiz. O'sha siz bilan intervyuga tayyorlanish jarayonida bir suhbatingizni ko'rdim. O'sha suhbatda siz aytdingizki, men anglab yetdimki, men o'zimni boshlovchilikda ko'proq topgan ekanman. Men ko'proq gapirishim kerak ekan. Meni so'zim kuchliroq ekan. Qo'shiq aytishimdan ko'ra dedingiz. Lekin bu suhbatga ham 1,5 yil, 2 yil bo'ldi. Hali ham shu fikrdamisiz? Siz bugun o'zingizni ko'proq boshlovchi deb his qilasizmi yoki qo'shiqchi yoki aktyor? Aktyor deb his qilaman o'zi aslida. O'zimni. Menda teleboshlovchilikda yoki shoumenlikda menga kuch beradigan narsa ham aynan aktyorlik mahorati. Aktyorlik maktabida o'qiganim menga ko'proq kuch beradi-da. Men jurnalistikada o'qimaganman. Yoki bo'lmasa jurnalistlar nima bilan shug'ullanish kerak, bulardan xabarim yo'q. Menga hammasida aktyorlik mahorati yordam beradi va shoumenlikni topganman, so'z san'atida topganman ko'proq o'zimni. Hali ham o'sha fikrdaman. So'z san'atida topgansiz, lekin qarang, bugun ko'proq to'ylarda boshlovchilik qilasiz, to'g'rimi? Telekanallarda boshlovchilik qilasiz, lekin bir necha yil avvalgi, ya'ni bizani yoshligimizdagi super yulduz Samandar ko'proq qo'shiqchi edi. Sevgi fazosi, Firoq, juda ham ko'p hit taronalaringiz bor edi. Har on sizni menga shunaqa fikr kelgan yo'q, men shunaqa o'ylanib qoldim. Balki sizga kelgan bu fikr sizdan ko'ra yosh ijodkorlar bilan raqobatlashishni to'xtatish uchun emasmikan? Ya'ni o'z-o'zini oqlash emasmikan? Yo'q, yo'q, nimaga endi o'z-o'zini oqlash? Zo'r savol berdingiz, yaxshi savol berdingiz. Balki ko'pchilik ham shunaqa fikrdadir balki. Yo'q, aslida xonandalik bobida, aytaylik qo'shiqchilik bobida aylanib o'tish kerak bo'ladigan
marra bo'ladigan bo'lsa, o'sha marralarni zabt etib hammasini ko'rdik-da. Va yana o'sha kaliyada boshqatdan yana aylanish, yana shunda yozish, klip qilish, yana aylantirish, promo bir xil plyonkani aylantirish qiziq emas men uchun, egzo. Siz uchun. Ha. Keyin bunda juda ko'p bora qayta-qayta harakat qildim-da, baribir sarmoya yig'ib sarf xarajat qildim bu tomonlamada. Har safar qanaqadir bir omadsizlikka ro'para bo'lavurdi. Hech o'xshamaydi, oxirgacha bormaydi. Nimaga bunaqa bo'lavuryapti ekin? 10-15 bora harakat qilganingizda shunaqa bo'lavergandan keyin, demak, ha, bu bekordan bekorga emasdir. Balki demak, buni to'xtatib, men bu yo'lga o'tganim ma'quldir. Qarang, endi bu yerda bitta boshqa masala kelib chiqyapti. Siz aytasiz, sarmoya yig'asiz, yangi qo'shiqqa o'sha sarmoyani sarf qilasiz, xarajat qilasiz. Keyin yana u o'xshamaydi, yana bu o'xshamaydi. Boshlovchilikda-chi? Bu yerda har kuni yangi nimadir bo'yaptimi? Boshlovchilik yo'nalishida. Boshlovchilikda yangi g'oyalar juda ham ko'p, har doim biz Sevimli telekanalda har doim yangi loyiha qilishga harakat qilamiz. Mana hozir mana shu bahor oyi tugab, yoz fasli boshlanishiga aytaylik, muzikalni qanaqadir bir loyiha qilyapmiz. Musiqali aynan o'sha ashula aytib jonlida ko'proq ashula aytib ham ishtirok etish. Tongi dasturlarimizda ham bor jonli ijro ko'rgansiz. Boshlovchilik bobida yangiliklar juda ham ko'p. Boshlovchilik bobida qiladigan bo'lsangizchi, erkinsiz-da. Har doim yana voy, nima qilishim kerak ekan? Voy, sponsor topish kerak, pul qilish kerak, unga mamuncha 1000 dollar xarajat qilish kerak degan narsalar yo'q-da. Endi mana qarang, men bitta narsani qo'rqmasdan ayta olaman. Siz men eng hurmat qilgan ijodkorlardan bittasi. Rahmat. Nimaga? Chunki bering. Nimaga? Chunki siz qo'shiq aytayotgan davringizda o'z yo'nalishiga xiyonat qilmagan sanoqli san'atkorlardan bittasiz. Rahmat. Nima demoqchiman? Men eshitmaganman sizda masalan 6-8 qo'shiqlar yozilganini yoki celenaprablenno nima degani? Ya'ni o'sha to'yga ya'ni to'g'ridan-to'g'ri mash qo'shuvni yozsam, menga to'y olib keladi deb yozilgan qo'shuvlarni men eshitmaganman. Shunday. Da? Balki sizni xatoingiz ko'proq to'y uchun ishlamaganingiz bo'lgandir. Birinchi ijodni boshlagan paytimdagi to'ylarda u to'ylarda san'atkor o'sardi. U to'ylar san'atkorni o'stirib yuborardi haqiqatan. Chunki masalan, bir ro'yga keladigan san'atkorlar hammasi o'zini sozandalar bilan jonli kelardi-da va aytaylik, Yulduz Usmonova tushgan paytlarida shunaqa temp ko'tarilardi. Bu tempni kim o'zgartira olar ekan? Yulduz Usmonovadan keyin kim tusha olar ekan hozir davraga? Deb o'ylanib qolardik-da, chunki uncha-muncha odam ham fayz ola olmaydi-da, changini chiqarib yuborardi opa tushgan paytlarda. Lekin Yulduz Usmonovadan keyin Muhriddin Xoliqov deb e'lon qilishganda chiqib, "Na bo'lg'ay kelib ey jonon tu-tu-tu" deganda o'zidan avvalgi san'atkordan hech narsa qolmasdi, atmosferani o'zgartirib qo'yardi Muhr aka. Yoki undan keyin G'ulomjon Yoqubov tushsa, G'ulomjon Yoqubov ham umuman boshqa qilibdi. Ya demoqchimanki, avvalgi to'ylar odamni o'stirardi. Va oliy maqsad to'yga chiqish bo'lish kerak emas-da. To'y to'g'ri, xalq o'zini yaxshi ko'rgan san'atkorlarini taklif uchun harakat qiladi, lekin umr boqiy qo'shiq bo'lish uchun oliy maqsad to'y bo'lish kerak emas-da. To'g'ri, umr boqiy qo'shiq bo'lish uchun oliy maqsad to'y bo'lish kerak emas, lekin hozir siz yuqorida sanab o'tgan san'atkorlar, masalan Yulduz Usmonova, rahmatli Muhriddin Xoliqov, G'ulomjon Yoqubov, ularni ko'p qo'shiqlari asosan aynan to'yda ijro etiladigan qo'shiqlar. To'g'rimi? Masalan, sizni qo'shiqlaringiz Har on, bu juda ham imijli bo'y qo'shiq. To'g'rimi? Sevgi fazosi, Igor Pinxasov yozib berganlar, adashmasam. Ular ham juda ham imijli bo'y qo'shiq. Men aytmoqchi bo'yotganim, o'sha imijli bo'y qo'shiqlarning orasida siz ham masalan to'y uchun qanaqadir kontentlar qilmaganingiz emasmikan deb, masalan, men eshitmaganman. Yo'q, qilganman, yakson. Qilganman, aynan bunaqa ashula yozganman. 6-8 usulidagi dukkalakishton qiladigan usuldagi ashula yozganman. Lekin qanaqadir o'zimga yeb ko'rmaganman shu ashulani. Lekin sizni ovozingizda mana hozir ham shunchaki xirgoya qilib berganingizda juda ham chiroyli milliy nolalar bor.
Mesela keyin men sevimliyda intervyuga bir kelganimda ham o'sha tongi dasturda bir qo'shiq aytganingizda o'zbekcha o'sha milliy nolalarni juda ham chiroyli o'zingizni qanaqadir shirin bir tembrizda olasiz. O'zimga ep ko'rmaganman deyapsiz. Balki siz uchun o'sha paytda erish tuyulgandir. Lekin bu aslida unaqa emas. Sizda ham chiroyli chiqadi-ku. Hozir bor yozgan ashulalarim. Hozir avvalgiga nisbatan hozir yozgatgan yangi ashulalarimiz ko'p. Endi men to'yar intir olib yozmayman-da, men konsertda ham o'ynasam odamlar, konsertda o'ynaydigan odam to'yda ham o'ynaydi. Shohruh reper ham joyiga kelganda, misol uchun to'yga xizmat qilishsa, agar chiqib ko'rgan, chiqib o'zini misol uchun zabonun shiring desa qanday qo'shilishi bo'yni uradi. Men aytmoqchi bo'layotganim, masalan, siz ba'bir mana old school, new school deyshadi-yu, masalan, san'atkorlar, siz hozirgi new school uchun, ya'ni hozirgi yoshlar uchun ba'bir aynan qo'shiqchilik yo'nalishida nimadir berishingiz kerak bo'lgan ijodkor deb hisoblamaysizmi o'zingizni? Men shunaqa hisoblayman. Hisoblayman. Lekin ijoddagi to'xtash, o'zimni ko'proq so'zda topdim deyish nechog'lik to'g'ri deyapman? Nega biz ularga ko'rsatmaymiz mana yoshligi chiqib ijod mana bunaqa bo'ladi. Masalan, hozir juda ham ko'p saviyasi juda ham past qo'shuvlar o'zingiz ham eshitibsiz masalan, to'g'rimi? O'sha sizga o'xshagan, sizni pokoleniyangizdagi san'atkorlarni vazifasi emasmikan? Chunki o'sha sizga ham kimdir ko'rsatgan-ku, masalan, qo'shiq so'ziga e'tibor ber, melodiyasiga e'tibor ber, to'g'rimi? Lekin sizni pokoleniyangizdagilar bitta san'atdan ketdi, boshqasi tashadi, nimadirlar bo'ldi va hozirgi yoshlarni musiqiy saviyasi kundan-kunga nima bo'layotganini o'zingiz ko'ryapsiz. Bu mas'uliyatdir. His qilishimiz kerak haqiqatan ham juda ham to'g'ri savol berdingiz. Bu narsani o'ylayman juda ham ko'p. Balki o'shani o'zgartirish mana vazifamdir balki. Nimaga qachondir nimaga buni qilaveradi? Ya'ni muammolarni qidiravermasdan o'sha muammoga qanaqadir bir yechim sifatida o'zim ishtirok etganim kerakmi-kerakmi-ken degan. Qani o'sha yechim? Ishtirok etmayapsiz-ku. Yo'q, men estrada bobida emas-da. Men buni menga ko'proq hozir boshlovchilik yaqin bo'lganligi uchun boshlovchilik bobida shogirdlar chiqarishga, o'qitishga harakat qilyapman. Ko'proq energiyamni bu tomonga berganman-da, chunki shunda cho'milib ishlayman-da. Bunga ham sababi, masalan, ashulada xuddi qanday aynish bo'lgan bo'lsa, tele boshlovchiliklarda ham hozir ko'ryapsiz. Sheva shunaqa bosib ketganki, hamma joyi adabiy til yo'q. Adabiy shevada, adabiy tilda gaplashish yo'q deyarli. Lekin hech kimga erish tuyulmaydigan sheva bu adabiy sheva, adabiy til aynan. Tushunyapsizmi? Misol uchun Toshkent aholisi faqat Toshkent shevasida gapiradigan bo'lsa, Toshkent aholisiga yoqishi mumkin u. Lekin viloyatdagi odamlar hammasiga ham ma'qul kelavermaydi. Qanaqadir erish tuyulishi mumkin. Yoki bo'lmasa Surxondaryolik odam kelib turib, faqat Surxondaryolik shevasida chiqib gapiradigan bo'lsa, uni hamma ham tushunmaydi uni. Adabiy bo'lsa hamma tushunadi uni. Ko'p mashina o'ylardim-da, nimaga shunaqa bir shevasi bilan ham boshqasi nutqam yo'q, chiqarib yuborishuradi. Endi hozir sekin qo'limizdan kelgancha bilganlarimiz bilan bo'lishib o'rgatyapmiz o'quvchilarga. Xonandalik bobida keladigan bo'lsa, xonandalik siz hozir rosa joyini kovladingiz-da, zo'r joyiga tegdingiz-da hozir. Chunki ashullar yuragi, ashullarni mazza qilib aytaman, ashullar aytganimda rohat qilaman haqiqatan. Lekin yakzon bir vaqti bo'ldi. San'atkorni qo'shiq aytishdan bezdirib qo'yildi-da, sababi haddan ziyod ko'p taqiqlar ko'p. Undan tashqari ijod qilasan-da, erkin ijod qilasan-da. Aytaylik, vaqti kelganda Bobur Umarov bilan birgalikda, rahmatli Bobur bilan shu Mubarro degan qo'shig'imizni yozgan paytimizda naqoratida Robbano bergin dardimga ming davo bo'lish kerak edi, Robbano. Lekin xud sovet o'sha paytda ham Robbano degan, xudo degan so'z, Alloh degan so'z mumkin emas degan narsalar bo'lganligi uchun biz ey samo deb aytganmiz, chunki baribir Robbimga tepaga qarab murojaat qilamiz. Hozir endi sekin-sekin, lekin menimcha vaqti keldi. Yana sekin boshlashingiz kerak bo'lgan. Keyingi savolim, qarang, mana to'ylarda ham boshlovchilik xizmatiga chiqasiz. To'g'rimi? Masalan, boshlovchilar to'yda, masalan, men o'zim kak navbatchi san'atkor sifatida tez-tez chiqib turaman. Boshlovchilar ko'p o'tirishadi. Masalan, gapirishadi, o'tirishadi ko'proq. Masalan, kuzatib, to'g'rimi? Masalan, san'atkorlarni deylik, o'tiribsiz. To'yda sizdan keyin chiqqan kimdir birovga keldi. Lekin
qachondir masalan stadion olqishlar, aynan chiqib qo'shiq aytganingizda qarsaklar qanaqa his o'tadi sizdan? Havas, alam, afsus. Afsus bo'ladi. Afsus bo'ladi, sababi o'sha paytda vaqtida to'xtab qolmasdan tinimsiz, regular berib turishim kerak edi kontentlarni. Ashulalarni doim yangi narsalar berib turish kerak edi. Hozir ashula bobida ijodda to'xtaganim yo'q. Hozir ham vallohu alam bir 15 taga yaqin yozib qo'ygan ashulalarim bor. 10 yil oldin, 15 yil oldin yozilgan ashulalar bordi. Bir ikkita o'rtoqlarimga eshitirsam, nimaga aylantirmaysan, nimaga shu ashulalarni hozir qo'ymaysan dedi. Yig'ilib qoladi, qaysi birini aylantirishni bilmay qolasiz-da ashulalarni. Oshunaqa yig'ilib qolgan ashulalarim bor. Shu joyda. Qaysi efirda kamroq ko'rinib qolgan san'atkor deylik. Efirda deganim aynan qo'shiq kuylash yo'nalishida. Masalan, siz endi boshlovchi sifatida har kuni efirdasiz. Xudoga shukr. O'sha efirda kamroq ko'rinib qolgan san'atkorlar, reklamasi kamroq bo'lib qolgan san'atkorlar bilan o'tirib gaplashganimda, masalan, oddiy hayotda ham xuddi mana shunaqa javob berishadi. Men o'zi aslida ijoddan to'xtaganim yo'q. Men yozib qo'ygan juda ham ko'p qo'shiqlarim bor deyshadi. To'g'rimi? Lekin xalq men bilaman bu narsani. Juda ham yaxshi, masalan, men ularni studiyalarda uchrataman, to'g'rimi? Yozishadi. Lekin reklamani to'xtatishadi. To'g'rimi? Siz masalan qaysidir bir vaqt kelganda reklamani to'xtatdingiz. Asosiy sababi nima buni? Mablag'mi, depressiyami, nima buni asosiy sababi? Ko'pchilikda masalan har xil bo'ladi. Kimdadir mablag' tugaydi, kimdir shunchaki zerikadi bu narsadan. Sizda nima bo'ldi mana reklamani aynan qo'shiqchilik yo'nalishida to'xtatishingizga? Manda moralni zarbalar ko'p bo'ldi-da, ya'ni nima desa bo'ladi, psixologik travmalar ko'p bo'ldi manda, xiyonat ko'p bo'ldi manda. Menga nisbatan do'stlar tomonidan xiyonat bo'ldi. Uylanishimdan avval endi bo'ydoqli paytimda, u paytda sevgi muhabbat qilib hali yoshmiz hali, o'sha paytda qonimiz qaynagan. Qizlarga ishqvoz bo'lgan paytlarimizda. O'sha narsa vaqti kelgan paytda o'shanda chalg'itdi ozgina. Endi mablag' ham albatta, birinchi o'rinda albatta mablag' ham keladi. Buni hammasi bitta bo'lib qo'shilib keldi-da. Chunki unga tayyorlab qo'ygan yoki reklamamga boshqasiga tayyor qilib qo'ygan mablag'immi, ishongan do'stim xiyonat qilib pul olib ketib qoldi, yo'q bo'ldi endi u pul. Xo'p, yana u pulni yig'ib boshqatdan nima qilasiz-da, lekin keyin bitta narsa bo'lib qoldiki, ko'p o'sha paytda shunaqa depressiyaga tushib qoldiki, odamga har bitta qadamingizni babi ertaga xomiy topsam, u xomiy pul xarajat qilib qo'ysa-yu bilmaysan qachon ketib qolishingni. Birdan o'tib qolsang-da olamdan deb bo'yningda o'sha qaz bilan bo'lib ketib qoladi, qolib ketadigan bo'lsang. Degan narsalar ham o'tdi-da hayotda. Stress bo'lgan paytda har xil o'yga har xil narsalar keladi endi bu paytda. Hozirgacha shunaqa hisoblaysizmi, san'atkor ijod qilish uchun xomiy kerak deb? Xarajatsiz harakat nolga teng, bilasizmi? Hozir faqat iste'dodli, zo'r, talantli bo'lish o'zi kamlik qiladi. Hozirgi yoshlarchi. Masalan, hozir ijod qilayotgan juda ham ko'p yoshlar bor, men endi bilmayman, ularni kuzatasizmi yo'qmi? Asosan xomiysiz ishlashyapti. Hozir qulayliklar zo'r. Hozir endi yaxshi bo'ldi. Shuning uchun savol beraman. Hozirgacha shunaqa deb hisoblaysizmi, xomiy kerak san'atkorga yoki prodyuser kerak deb? Yo'q, prodyuser kerak. Prodyuser kerak, unga yaxshi yo'nalish beradigan, yo'l yo'riq ko'rsatadigan, uni ko'proq uni asosan ijod bilan band bo'lishi uchun unga ozodlikni, erkinlikni yaratib beradigan, hamma boshqa ishlarni o'zini bo'yniga oladigan ma'mur bo'lish kerak albatta. Bitta administrator yoki prodyuser bitta odam bo'lish kerak. Xomiy bobida keladigan bo'lsak, hozirgi paytda misol uchun hozir ashulani yozib bemalol Instagram yoki Facebook, YouTube orqali bemalol reklamirib o'tkazsangiz bo'ladi va deyarli televideniyaga nisbatan bunda jo televideniyaga to'laydigan darajada katta pul ketmaydi. Bunga kamroq pul ketadi. Lekin xomiy baribir bo'lishi kerak. Xomiy deganimchi, bilasizmi, finansiy poddержка bo'lish kerak-da. Xomiy bo'lmagan taqdirda ham o'ziga o'zi xomiy bo'lsa ham bo'ladi. Qarang. O'zimni asosan aktyor deb bilaman dedingiz.
juda ham taniqli, ya'ni O'zbekiston xalqini kinoteatrlarga qaytargan filmlarda suratga tushgansiz. Chayongul, Muhabbat sinovlari, qolaversa juda ham ko'p kliplarda ham suratga tushganingizni bilaman. O'zingizni ham kliplaringiz. Oxirgi marta qachon kinodan taklif bo'ldi sizga? Serialga taklif bo'ldi. Zo'r TV kanali orqali ham efirga berildi u Makkora degan bir serial. O'sha serialga bordim, unda bir 10-15 ta seriyasida tushdim. Lekin undan u yog'iga keyinroq o'ylab qarasam, serial uchun deyarli kun davomida bir kun vaqtim ketyapti-da, ko'p vaqtim ketyapti. To'la berilishi, unga beriladigan gonorar qanaqadir borib shuncha mehnat qilishingizdan nisbatan juda ham kam. Mayli o'sha kuni o'sha pulni topmasdan yaxshisi uyda o'tirib kitob o'qiganim yaxshi yoki YouTube'da qanaqadir bir shaxsiy rivojlanish uchun foyda beradigan haligi foydali ish koeffitsiyentini oshirganim yaxshi. Oxirgi marta shu bo'ldi taklif. Lekin avvalgini singari unaqa takliflar ko'p emas. Unaqa kam, kam. Lekin Samandar Hamroqulov o'zlarini asosiy kasblari aktyor deb biladi. Bunga sabab nima deb qo'ydingiz? Kino aytvoyman, Humoyinjon. Aktyor deyishimga sababmi? Yo'q. Aktyor deb bilasiz o'zingizni, asosiy kasbingiz. Lekin kinolardan takliflar kam. To'g'rimi? Masalan, hozir deyarli yo'q deyapsiz. Yo'qligini yoki kamligini sababi nimada? Buni har xil sabablari bo'lishi mumkin. Sababi sizdami yoki hozirgi rejissyorlarni befarqligida yoki masalan sizdan boshqa litsolarga ko'proq ahamiyat qaratayotganidami? Yo, bu nasib, bu nasib, bu qaysi rejissyor xohlagan aktyorni olib o'ynatadi. Endi rejissyor meni qaysi turda filmga taklif qiladigan bo'lsa, nima uchun aynan meni taklif qilyapti u filmda? U aynan o'sha qahramon menga o'xshagan yigitmi? Menga o'xshagan face'da bo'lish kerakmi u? Yoki mendan tashqari lub boshqa aktyor ham o'ynab qo'yishi mumkinmi? Yoki zamonda taniqli bo'lganligi uchun undan foydalanilyaptimi? Buni ham o'rganish kerak-da, buni ham bilish kerak. Xo'p, siz o'zbek kinolarini ko'rib turasizmi o'zi? Juda kam ko'raman. Juda kam ko'rasiz. Oxirgi marta ko'rgan o'zbek filmini eslamaysiz? Baron bo'ldi adashmasam oxirgi ko'rganim. Sizda qanaqadir shunaqa his o'tdimi o'sha filmni ko'rayotganingizda? Mana shu rolni men ham o'ynardim. I men shu aktyordan yaxshiroq o'ynardim. Bo'ladi unaqa. Qaysi rolda shunaqa bo'ldi? Baronda, masalan, chun Baronda Farhod o'ynagan rolni, masalan, chun men o'ynab berishim mumkin edi. Farhoddan yaxshiroq o'ynab bergan bo'lardi. Yo'q, yaxshiroq deya olmayman, bilmayman. Farhod boshqacha yashaydi, Farhod aka. Men o'zim boshqacha ijro qilgan bo'lardim-da, uni u ijodiy jarayonda, suratga olish jarayonida siz qanday ishonib, holatga qanday yashab ketishingizga bog'liq-da. Shuning uchun hamma har xil, masalan, nafratni kimdir nigoh bilan berishi mumkin, kimdir baqirib berishi mumkin. Kimdir prosta bitta harakat bilan jim qilish mumkin-da, uni har xil u holat kelishiga qarab bo'ladi. O'zingizni aktyor sifatida kinematograflarga tavsiya qilish uchun nimalar qildingiz? Nimalar qilyapsiz oxirgi marta, mana oxirgi yillarda? Kino bobidami? Kino bobida. Deyarli faqat kitob o'qiyapman. Faqat film ko'ryapman, kitob o'qiyapman. Rejissyorlarga aynan ko'rinish uchun hech narsa qilayotganim yo'q. Bu to'g'rimi, noto'g'rimi nima deb o'ylaysiz? Meningcha to'g'ri. Nimaga endi men rejissyorlarga borib, "Aka, meni oling kinoingizga, meni oling, mana shu rolni men o'yna olaman" deb borib ko'rsatishim kerak emas-da. Rejissyor asar o'qib chiqqandan keyin o'zi qaysi rolda qaysi qahramon, qaysi aktyor o'ynasa shunga tushadi. Rejissyor ko'radi-da o'zining tasavvuri bo'yicha. O'sha tasavvuriga men to'g'ri kelsam, meni taklif qilsa u yaxshi. Lekin men o'zim borib unga o'zimni tiqishtirib yo'q, unaqa qilmayman. To'g'ri, qarang. O'zini tiqishtirishda emas. Masalan, tayyor tovar bor deylik, mahsulot bor. To'g'rimi? U mahsulot sifatli, lekin reklamasi yo'q. Masalan, uni borligini juda ham kam aholi biladi deylik. Mahsulot deganda kino, a? Yo'q, yo'q, mana mahsulot degani masalan, aktyor. Tayyor aktyor. Masalan, bor shunaqa juda ham kuchli aktyorlar, masalan, siz ham men ham biladigan. Lekin umuman reklamaga ishlashmaydi. O'zligini aktiv tatbiq qilishmaydi.
demoqchiman. Masalan, sizni men aktyor sifatida ham juda ham kuchli aktyor deb bilaman, o'zingiz aytganingizdek. Masalan, men o'sha Chayon gullarini ko'rganman, Muhabbat sinovlari tushgan filmlaringizni ko'rganman va men sizni yana o'sha kino ekranlarida ko'rish xohlayotganim uchun aytaman bu gaplarni-da. Balki Instagram'da qanaqadir qisqa-qisqa monologlar, chunki hozir ko'ryapsiz, hamma masalan Instagram, YouTube shunaqa narsalardan topishyapti. Monologlar, qanaqadir dialoglar, shunaqa narsalar yo'q. Asosan notiqlik san'ati bo'yicha treninglar. Rahmat. Rizo bo'lsin bari kitob. Notiqlik san'ati bo'yicha treninglar yoki o'sha har xil kundalik hayotdan kontentlar. Shu narsalarni kamlik qilayotgan emasmikin balki sababi. Chunki rejissyorlar rol tasdiqlayotganda yoki rollar bo'linayotganda ham baribir kirib qarab chiqishadi. Kim bor oxirgi marta, masalan, oxirgi yilda tegilmagan yaxshi litsolar, balki shu narsalar emasmikin? Balki men endi hozirgi paytdagi ijtimoiy tarmoqlarda o'zini prodvijeniya qilishdagi ko'p narsalardan orqada ekanman-da. Endi yoshimiz ham baribir 45 ga kirdik, 50 ga qarab ketyapmiz. 45 yoshda baribir hozirgi yoshlar juda ham tez. Bitta narsaga yechim topishda ham tez variantini topadi, yechimini malatsi zo'r bu tomonlama. Ana shu tomonlama masal orqada qolayotgan ekanman, shuni his qilganimdan keyin ismim ish qoldim o'zimga hozir. Hozir misol uchun yordamchim Humoyin ham ismim shiklik qiladi, boshqa qiladi. U doim aytib turadi yoshlar ichida. Aka, mana bunaqa narsa qilsang, mana bunaqa bo'laman. Siz aytgandek, men Bezrukov ko'p kuzataman-da, Sasha Belini. Sergey Bezrukovda ham Pushkindan, yoki Lermontovdan, yoki Nekrasovdan kimlardan zo'r-zo'r she'rlarni o'qib qo'yadi, kontent qilib qo'yadi-da, musiqa bilan zo'r fon zo'r chiqadi-da. Shuni ko'rib, men aytdim, mana shunaqa g'oya qilishimiz kerak ekan biz ham deb. Hozir aynan shu o'ylab yurgan fikrlarimiz oldigan bir ikkita narsalarni qilganmiz. Nasib qilsa endi shularni boshlaymiz, sekin-sekin efirga berishga. Bizga baribir nima deydi, haligi obязательно anu tepki bo'lish kerak-da, tushunyapsizmi? Yo'q, yurmaysanmi deb bitta tep boradigan joy bor-ku. San'atkorlarni asosiy aybi va xatosi mana shunda emasmi-kan? Shunda, işte dangasaligida-da aynan. Oxiri tupikka kirganda haligi biz faqat kasal bo'lganimizda doktorga boramiz-ku, o'shani singari. Lekin mana qarang, eng mehnatkash san'atkorlardan bittasi deb Yulduz Usmonovani bilamiz. Hech qachon tinmaydilar, hech qachon. Masalan, hozirgi san'atkorlarda aktiv yurganlar Rayhonni bilamiz. Masalan, har doim izlanishda. Masalan, Munisa hozirgi kunda, to'g'rimi? Masalan, yoshlar aytmoqchi bo'yotganim dangasa emas san'atkorlar. Ko'ryapsiz o'zi qaysi zinada, qaysi pog'onada yuribdi? Pog'onada. A dangasalar, masalan, men bilan sizga o'xshagan o'zingiz aytgandek, mana SMM shiklarni yoki kimdir nimadir deyishini kutyapti. Bu emasmikan aybimiz? Balki uyg'onishga payt kelmaganmikin, chunki hech qachon kechmas. Qo'shilaman fikringizga. Da, boshlash kerak, uyg'onish kerak. Lekin siz juda ham ko'pdan biri uyqu dedingiz menimcha. Uyqu dedingiz qaysi yo'nalishda? Aynan qo'shiqchilik va aktyorlik. Muxlislaringiz menimcha juda ham ko'p kutib qolishdi. Umrlari uzoq bo'lsin. Muxlislarim har doim duo qilib yozishadi, boshqa qilishadi. Kecha kuni bitta muxlisim kommentariyada bildirgan fikrini o'qidim-da. Nima deysiz, konsert bersammikin degan narsa qo'yilgan edi. Siz deydi, sizdan keyingi yoshlar qancha-qanchasi chiqib, hozir shuncha nima bo'lib ketyapti? Siz dangasasiz. Siz muxlisingiz bo'lganim uchun, sizga achinganim uchun aytaman. Siz dangasasiz. Siz umuman nima qilmayapsiz, boshqa qilmayapsiz degan narsalarni yozdi. Haqiqat achchig'i bo'ladi-da. Tegdi haligi bolani gapida, lekin malades dedim shu bolani dedim. Mana mana shunaqa qilib uyg'otsa, qo'zg'atsa uxlab qolish uxlab qolish emas. Menda bilasizmi qanaqa? Menda odam ijod qila olish uchun qanaqadir bir halovatini topgan bo'lish kerak-da, sal xotirjamroq bo'lish kerak-da. Uni ortiqcha ko'p mayda muammolari chalg'itib turish kerak emas. Nima sizni bezovta qildi? Ko'p muammolar bilan ko'p chalg'ib qoldim-da men. Endi oilaviy sharoitda har xil narsa bo'ladi. Eng birinchi o'rinda vatan qilish kerak bo'lgan menda. Birinchi kelgan paytimizda hech narsamiz yo'q edi, misol uchun. Birinchi maqsadim uy olish bo'lgan, boshqa bo'lgan.
Rustam akam bilan, Sadiyev bilan misol uchun muhabbat sinovlari uchun olaman degan paytlarida ham yoki yana boshqa yangi film olamiz degan paytlarida ham o'shanda men ochiq oydan aytganman-da bitta uy olib bering, aka degan menga qo'lingizdan kelsa. Undan u yerga mayli filmlaringizda hammasida shunday tushib beraveraman. Menda hozir eng katta yonib turgan narsa nomi Ulug' Surpas quruq bo'lib uyim yo'q mana hozir. Bitta uy olib olishim kerak degan edim. Endi har bir aktyorimga uy topib beraveradigan, olib beraveradigan bo'lsam, ukam men uyimni topa olmay qolaman u deganlar. Nima ekan o'shanda. To'g'ri tushunish kerak. O'sha paytda men kinoga 1 oy, 1 yarim oy vaqtim ketadi u kinoga. Men yaxshisi o'sha vaqtda borib viloyatlarda gastrol safarimni qilib yoki to'y-poyga boradigan bo'lsam, men o'sha uy pulini yig'ib kelaman-da. Shuni nimadir kompensirovat qilib berish kerak edi. Nimadandir ketish uchun nimadir bo'lish kerak u buyoqda. To'g'ri. Kommentariyada muxlisingiz yozgan fikrni aytdingiz konsert haqida. Shunaqa savol yozishgan. Kanal direktori yozgan. Konsert berayotgan ekanlar, eski qo'shuvlardan, hit qo'shuvlardan iborat bo'lar ekan. Bu qanchalik to'g'ri va bu loyiha qachon amalga oshadi? 2023 yilning oxirida, nasib etsa balkim noyabr yoki dekabr oylariga mo'ljallamoqchiman. Qarang, bilamiz, juda ham ko'p san'atkorlar aynan intervyu berayotganda qildim reja, bo'ldi mana shu paytlarda qilaman deydi va bu so'zligicha qolib ketadi. Siz o'zingizga qat'iy deadline qo'ydingizmi? Mana shu narsani qilaman deb. Конечно. Albatta. Men doim deadline bilan ishlaydigan bo'lganman hozir. Agzon. Chunki deadline bilan reja bilan ishlamasangiz-chi, hech u yuraveradi kelajakda bo'lib yurar ekan-da. Deadline qo'yishni o'rganganimdan keyin ishlarimda sekin-sekin hali rezultatlar, natijalar yaxshi bo'lish boshlaydi. Chunki men to'g'risini aytaman, men xohlagan bo'lardim siz deadline qo'yib, o'sha deadlinegacha shu loyihani amalga oshirishingizni, chunki bir muxlis sifatida qo'shuvlaringizni ijro etib yurgan bir endi nazvimni bo'lsa ham shogird sifatida men bu narsani juda ham xohlayman va o'sha konsertda ishtirok etishni ham xohlayman. O'x, suv davolishim zo'r bo'lardi. Zo'r bo'ladi, gap yo'q. Demak, muxlislarga mana kameraga qarab so'z bering. Va'da beramiz. Yakzon albatta bizning konsertimizda ishtirok etadilar. Yo'q, mayli, ishtirok etaman, xudo xohlasa. Konsert qilish uchun so'z bering birinchi. 2023 yil, xudo xohlasa, 2023 yil 23-dekabrda mana tug'ilgan kunim bo'ladi. 2023 yil 20-dekabr, 21-dekabr, 22 va 23-dekabrlar. 4 kun. Xudo nasib qilsa, xudo xohlasa konsert dastur. Endi konsert dasturimizni biz Istiqlol saroyida qilamizmi, boshqa joydami bilmayman. Joyini bilmayman, chunki Istiqlol saroyi 1 yil oldindan hammasi bron bo'ladi-da. Keyin undan tashqari men qilmoqchi bo'lgan jonli konsertda u yerda ham men har tomonlama o'sha nechta qirram bo'lsa hammasini ko'rsatish xohlayman konsertimda. Qiziqchilik qilgim keladi, raqs ko'rsatgim keladi, ashullar, soz chalish ko'rsatgim keladi. Uni joyini tanlaymiz. Qani qaysi joy qulay bo'lsa, shu joyda albatta konsert qilamiz. Qarang. Kliplarda suratga tushgansiz. O'zingizniki emas, boshqa san'atkorlarning klipida. Men bilganim Rayhonning klipida suratga tushgansiz. Yana bir emas, bir nechta. Rayhondan boshqa yana ayol xonandalar ham sizning kliplariga taklif qilishganmi? Chunki men ko'rmaganman. Men rad javobini berganman juda ko'pchilikka. Nega Rayhonga x degansiz? Rayhon o'rtog'imda, endi Rayhon bilan eskidan o'rtog'imiz, keyin Rayhon bilan mamlaqa kelishgandik-da. Men uni klipida o'ynab beraman. Hech qanday gonorar so'ramasdan, do'stim bo'lganligi uchun. Keyin vaqti kelib men ham klip oladigan bo'lsa, mana klipimda ham Rayhon o'ynab berish kerak bo'lganda. Lekin men tomonlama, men o'ynab berdim kliplarida uni. Lekin u mana klipimda tushib berishi uchun harakat bo'lgan paytda, u paytda Rayhonni sal vaqti bo'lmay qoldi, chunki juda ham gastrollari ko'p edi. A keyin bizni o'zi umuman o'sha olishimiz kerak bo'lgan klipni o'zi to'xtab qoldi bizda, ya'ni harakat qilmay qo'ydim u yo'lga. Qarang. Rayhon o'rtog'im bo'lgani uchun xop deganman biz. Lekin shu bilan birgalikda siz professional aktyorsiz. Demak, boshqa xonandalar o'rtog'ingiz bo'lmagani uchun yo'q degansiz. Ula o'rtog'im emas va men endi Rayhon bilan birinchi boshlayotgan paytimda u ancha oldingi kliplarku ular, lekin hozir u paytda kliplarda o'ynavardim. Unda xohlardim, unda ko'proq ko'rinish xohlardim. Televizorda, klipda bo'lsa ham, kinoda bo'lsa ham ko'proq ruschasiga aytganda svetitsiya qilsam degan narsa bo'lardi u paytda. Hozir yo'q u narsa. Hozir xotirjamman. Hozir ham bormi takliflar kliplarda tushish? Kecha Hilola Hamidova kecha telefon qildilar-da. Samandar aka bitta klip olib, Samandar bitta klip olib, shu klipimda sizni Xo'jayinim bilan maslahatlashuvdik, shu sizni anaqa qiluvdik.
oyna birsiz dediler, xalala xaman klipte rol oynamayım ben hazır dedim. Yo, anu birikte numaralar ki yo dedim, gansız ko, aktörler kopu, lakin biz imine sizi talla gana dikti dediler, ben dedim, xalala, ben sizi cüdeyim, hürmet kılama, lakin bana xicalat kımayın, iltimas. Babi yo dedim, ben klipte oynamayım ben dedim, çünkü buldu bundan bir yağı geçim, ama ziyade maile, sinim bu yani uçun, klipte oynayabildim, yapıyor onu ya. No, ondan uyarıya indi ben yakışısı uzunca stafka kıladırken vaktim geldi değil mi? Başkalarına klipi demez, lütfen uzun klip kılı. Uzun, indi kino ki katta proyekt, lütfen uzun icadımda kopra kut sarflagenim yakışı. Duetle, icadizde cüneyem kop duetlerini kutatken ben. Nasip Abdullayev'ı bilen, Yıldız Usmanov'ı bilen, Yegan'ı bilen. Surayyo Qosimova bilan. Surayyo Qosimova bilan. Yana shunaqa niyatlar bormi? Duet kim bilandir ijro etish? С удовольствием. Kim bilan? Конечно, почему бы нет. А, kim bilandirmi? Yo'q, kim hozircha kimdir yo'q, men ko'zal. Lekin Gulsanam bilan xohlardim aytishni. Gulsanam Mamazoyeva bilan duet etish. Gulsanamni chunki juda ham ijodini yaxshi ko'raman. Men nega kim bilan degan savolni berdim, chunki o'zbek san'atini deyarli mana metr bo'lgan ijodkorlar bilan, masalan, Nasib Abdullayev va Yulduz Usmonovlar bilan duetlar qilgansiz-da. Men menga qiziq bo'ldi. Ulardan o'tib yana kim bilan duet etish xohlagan bo'lar ekan dedi. Ha, endi menga ijodi yoqadigan san'atkorlar bilan qo'shiq aytish xohlayman albatta birgalikda. Nafaqat ayol san'atkorlar, erkak san'atkorlar bilan ham birga qanaqadir bir duetlar, triolar qilib xohlayman aytish. Alisher Fayz bilan birgalikda shunday aytish xohlayman. Alisher ijodi yoqadi menga. Yorqin Xo'ja bilan birga shunday aytkim keladi, chunki jonlida ham juda nima deydi, gipki. Xo'p, shu loyihalarga, shu rejalarga taklif berib ko'rdingizmi hech mana Alisher Fayzga yoki Yorqin Xo'jaga? Duet bobidami? Yorqin Xo'ja bilan gaplashganmiz biz bu to'g'risida, lekin hech Ramazon oyida biz o'tirib bir ishlamadik. Yorqin hattoki biz hozir men bilmayman qaysi kanalda, lekin o'zim umuman sevimli kanalda xohlayman, shuni muzikalni katta proyekt qilmoqchiman-da. Bu yerda shunchaki chiroyli suhbat va qo'shiq ijro etish. Va o'shanga birinchi soniga Yorqin Xo'jani taklif qilaman degan edim-da. Yorqinning bolalari ham zo'r. Keyinchi ochib berish maqsadim xonandalarning ichida zvizdalari bo'lgandek, muzikantlarning ham ichida zvizdalari bor-da, zo'rlari bor-da. Uni faqat muzikantlar biladi yoki san'at ahli biladi. Xalqqa ko'rsatish kerak ularga ham. Ochib berish kerak. Mana shunaqa tomonlarga ham e'tibor qilamiz degan mo'ljalimiz bor. Demak, biz hozir lokatsiyani o'zgartiramiz. Soğuk bo'ldi, shoqim bo'ldi, da? Tepaga chiqib olamiz, yaxshi. Tepaga chiqib olamiz. Biz lokatsiyani o'zgartirib intervyuni davom ettiramiz. Samandarga zerikmayapsizmi intervyuda? Yo'q, zo'r ekan, yuqorida yaxshiroq ekan. Haqiqatan o'zi joyimizni o'zini yaxshi tanlabsiz. Rahmat kattakon. Intervyuga tayyorlanish jarayonida yana bir-ikkita boshqa kanallarga bergan intervyularingizni tomosha qildim va men shunaqa xulosa qildimki, oxirgi paytlarda coachlar, trenerlarga ko'proq e'tibor beryapsiz va ko'proq o'sha narsalar haqida gapirgan ekansiz. Ya'ni qaysidir psixologlar haqida, biznes trenerlar haqida. O'zimdan bilaman, ijodkorlarda tez-tez depressiya bo'lib turadi, bilasiz. Tushkunlikka tushmagan odamlar psixolog yoki qaysidir trenerlarga e'tibor berishmaydi. Yurishaveradi. To'g'rimi? Lekin sizda juda ham ko'p trenerlar, coachlarni gapirdingiz bitta intervyuda. Masalan, uni eshitaman, Mamatga treningga bordim deb. Nima jiddiy sabab bo'ldiki, siz bu narsaga jiddiy e'tibor berishi va treninglar bilan psixologlarni ma'ruzalari bilan jiddiy shug'ullanishni boshladingiz, jiddiy tinglashni boshladingiz. Bizi do'stlarimiz bor-da, o'rtoqlarimiz bor. Biz haftada bir yoki bir oyda 2 marta bo'lsa ham yig'ilib, kim qanaqa kitob o'qidi, kimda qanaqa yangiliklar, shu to'g'risida ozgina mazgavoy shturm qilamiz, fikr almashib turamiz. Murodjon degan o'rtog'imiz bor mani, yoshlikdan bolalikdan o'sgan o'rtog'im. Shu o'rtog'im shaxsiy rivojlanish bo'yicha Ixtiyor Do'smetovni o'qigani to'g'risida gapirib berdi. O'qiyotganligi to'g'risida. Bu nima ekan dedim. Mana shunaqa ekan, shaxsiy rivojlanish degan narsa. Men ko'p e'tibor bermagan ekanman. Misol uchun,
Bizda ko'p shaxsiy rivojlanish albatta har doim o'zimiz ustimizda ishlaymiz, lekin bu narsaga jiddiy qaralmagan ekanda haqiqatan shaxsiy rivojlanish kerak albatta har bir inson uchun kerak. Qatnadim, juda ham to'g'ri aytdingiz. Bunga sabab ha, haqiqatan tushkunlikka tushish holati bo'ldi menda. Juda tushkunlikka tushganda ham juda og'irga tushgan edim. Samatsenka o'ziga o'zi baho berishlari juda pasayib ketganda, juda tushib ketgan edi. Ko'p narsani ichiga yutadigan odatim bor-da, men haligi sirvatsa qilmayman yoki kimgadir bir nima yorilmayman-da, ko'p narsani ichimga yutaverardim. Natijada oxiri mazam qochib qoldi o'zimni. 2 marta hushimdan ketgan paytim bo'ldi. Haddan ziyod ko'p o'ylab yorganmanmi yoki ko'p siqilib yorganmanmi, nima bo'lgan yoki uyqum kerakli uyquni olmaganmanmi, bilmadim, shunaqa bo'ldimi bilmadim. Onam modlarda 2 marta uyga chiqqan paytimda hushimdan ketdim. Juda og'ir o'tdi o'sha paytda. Undan keyin chi qanaqadir bir bataman, qanaqadir bir o'zgarib qoldim. O'shandan keyin sal boshqacharoq qarashni boshladim. Bilmadim, balki Xudoim o'zi meni o'chirib yoqdimi, bilmayman, nima bo'ldi. O'shanda qatnadim. Keyin qatnaganimdan keyin biznes treninglar juda ko'p narsa berdi menga. Biznesni ham, savdoni ham, savdo qilishni har qanday ikkita odam gaplashayotgan paytda baribir bitta odam sotuvchi, ikkinchisi oluvchi bo'ladi-da baribir. Siz qaysidir bir fikringizga meni ishontira oldingizmi? Demak, siz sota oldingiz o'zingizni. Men o'zimga ishontira oldimmi? Qaysidir tomonlama, demak, men o'zimni sota oldim. Baribir bittasi oluvchi, bittasi sotuvchi. Lekin shuni ham o'zining maktabi bor ekan-da, buni o'rganmasak bizga zarur, bu faqat biznesmenlar uchun emas. Aynan biznes treninglarga borganimdan keyin men infobiznes bo'yicha shug'ullansam ham bo'lar ekan degan tushunchaga keldim. Infobiznes qanaqa? Informatsion, ya'ni bilgan narsalarim bilan bo'lishish. Men misol uchun biznes trener emasman, chunki biznesda B'sini ham tushunmayman men. Shou biznesdagi biznes tushunaman. Lekin men shu shou biznesi ichida, demak, men ham qaysidir ma'noda trenerlik qilsam bo'lar ekan, demak. Notiqlik san'ati bo'yicha o'rgatsam bo'lar ekan, teli boshlovchilikni o'rgatsam bo'lar ekan. Shu narsalarni qanaqadir bir o'zim maktabim qilib, chasni shkola qilib, ochsam bo'lar ekan degan fikr keldi keyin o'zimga. Shundan keyin Speech Academy'ni tashkil qildik biz. YTT firma qilib, shu Samandar Hamrakulovni notiqlik san'ati, aktyorlik mahoratiga asoslangan notiqlik san'ati kurslari. O'zim aynan shu yo'nalish bo'yicha o'qiganman-da, o'shaning uchun o'zim bilgan maktab bo'yicha dars beraman. Boya kameradan tashqarida suhbatlashganimizda aytdingizki, birinchi marta o'sha Namangandan Toshkentga sportivniy sumka ko'tarib kelgan Samandar degan bitta fraza meni esimda qoldi. O'sha Samandar Namangandan Toshkentga sportivniy sumka ko'tarib kelgan Samandar mashhurlikka erishdi. Juda ham ko'p yurtlarni ko'rdi. Boshqa yurtlarni ko'rdi. Meni o'ylashim bo'yicha oldiga qo'ygan hamma maqsadlariga erishdi. To'g'rimi? Chunki masalan, mashhur bo'laman deb kelib bo'la olmayotgan insonlar ham qancha, masalan, boshqa yo'nalishlarga kirib ketgan. Alhamdulillah erishdim. Siz erishdingiz. Lekin o'sha Samandar bilan hozirgi Samandarni nima farqi bor? Ichki hissiyotlarida, fikrlashida qaysi Samandar yaxshiroq? Chunki hayot insonni o'zgartiradi baribir. Hozirgi holatim juda ham yaxshiroq. Balkim oldingidagi beg'uborlik yo'q deb o'ylaysizmi? Yo'q, bor, lekin oldin ko'proq beg'ubor bo'ladi. Beg'uborlik ko'proq edi va qo'rqoqroq edim ham oldin. Ko'p narsadan tavakkal qilishga sal qo'rqardim ham. Ikkilanish ko'p bo'lardi menda. Lekin bitta maqsad qo'ydimmi, bitta narsaga yondimmi, aniq shu narsa bo'ladi deb ishonardim shu narsaga va reja qilib harakat qilardim. Intervyularimda ham ko'p aytganman-ku, anu kasetalari Samandar deb yozib qo'yardim-da, bunda qarasam hali Zarubeshka, Terma degan kasetalar ichida prosta shunchaki Samandar deb yozilgan bo'lsa, ismi o'zi ham xuddi brend singari ko'rinar ekan deb ko'rib, o'zimcha vizualizatsiya qilardim. Vizualizatsiya hozir ham qilaman. Hozirgi Samandarda o'ylab ko'rish bor, 7 o'lcham, 1 kesish bor. Avval ko'p narsalarni o'ylamasdan harakat qilib o'rganganmiz. Bu yaxshimi? Albatta. Har bir narsani o'ylab taroziga qo'yib turib, keyin harakat qilgan yaxshi.
Tavakkalchilikchi. Tavakkalchilik har doim ham yaxshi. Payg'ambar alayhissalom aytganlar, otni qoziqqa boylab keyin Xudoga tavakkal qilinglar deganlarda, shuning uchun har bir ishni boshlayotgan paytda ham oldindan bitta rejani qilib turib, keyin tavakkal qilish kerak-da. Lekin o'sha sport sumkasini ko'tarib kelgan Samandar tavakkal qilib erishgan buni hammasiga. Xuddi shunday. U paytda Samandarga sabab bo'lgan odamlar ham bor-da, sabab bo'lgan narsalar ham bor-da. Misol uchun qo'lingdan hech narsa kelmaydi sana, sen shunday tomaysan, sen bizda bo'lasan, hech nima qila olmaysan degan odamga yo'g'i, men sizga isbot qilaman bu narsani, mana ko'rasiz, turib kimdir motivatsiya bo'lgan, kimdir sababchi bo'lgan, kimdir aynan o'sha kerakli nuqtaga urib yondirib yuborganki, hozirgi paytda o'sha insonga rahmat deyman. Qarang, endi sizga shunaqa savol, baribir siz ijodkorsiz, o'shaning uchun savolimiz aylanib-aylanib ijodga kelaveradi. Endi boshlayotgan san'atkorlar ko'proq izlanuvchan bo'ladi. Men o'sha Samandarni eslayman. Men kichkina bola bo'lib yurardim. Bir kun Husayn akani studiyasida, bir kun Sergeyni uyida, bir kun Targ'ona Records'da ko'p-ko'p uchratardim sizni. Chumolingizning yari juda harakatchan edi u paytda. Shunaqa. Men isbotlashim kerak bo'lgan narsalarni isbotlab bo'ldim hozirgacha deb hisoblaganingiz uchun emasmi-kan? Balki uning uchun hamdir. Chunki xotirjamlik bor-da, uje erishish kerak bo'lgan narsalarga erishib bo'lindi. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? Isbotlab bo'ldingizmi oxirigacha? Endi buni kimga isbotlayman? Buni baribir boshqalarga, odamlarning fikrini inobatga olmay qo'ydim ko'proq. Ya'ni fikrini inobatga olamiz, lekin odamlarning gapirishi bor-ku. Siz qanday holatda bo'lishingizdan qat'i nazar baribir gapiriladi hamma. Tanqidlarni qanaqa qabul qilasiz? Umuman bunaqa gaplarni qanaqa qabul qilasiz? Mana hozir menimcha gapiradigan bitta men emasman. O'zingiz ham aytyapsiz, kommentariyada muxlislaringiz yozadi. Sana to'xtab qoldingiz, ijod qilmayapsiz. Mana aytyapsiz, aktyorlar aytadi, bor narsani yo'q qilyapsiz deb. Umuman bu narsa bunaqa gaplarni qanaqa qabul qilasiz? To'g'ri qabul qilaman. To'g'ri gapni gapiryapti baribir deyman. Ah, ishlashing kerak babu o'zing ustingda. Mana qara. Odamlar babu yaxshi ko'radi seni. Baribir muxlislaring bor. Shuncha yildan beri ashula aytmasang ham, baribir hamma hurmat qilyapti, yaxshi ko'ryapti. Davay, davay deyman. Haligi boshlovchilik bobida ham bir xil joylarda kimgadir san'atkorga navbat berganingizdan keyin u chiqadi, olqishlar zo'r, ashula aytyapti, boshqa bir paytlar shunaqa davrim zo'r bo'lgan edi. Nimaga o'sha davrni yo'qotib qo'ydim degan holatlar ham o'tadi menda. O'sha protsessda, o'sha momentlarda-da. No, lekin baribir qanaqadir oxirgi paytda ko'proq boshlovchilik tomonlama shug'ullanganimga bilmadim, baribir har holda boshlovchilik mazzada, gapirish san'ati mazza. Savol qoldiringlar deb YouTube kanaliga qo'yilganda, rasmingiz bilan Samandar Hamroqulovga savol qoldiringlar deb qo'yilganda, men savollarni o'qib chiqdim o'zim ham, lekin asosan bizda kanal direktori o'qib chiqadi. Bu safar men qiziqdim. Qani odamlarda fikr qanaqa? Men bitta narsaga amin bo'ldimki, o'zbek xalqi sizni juda ham yaxshi ko'rar ekan. Va bu men o'ylaymanki, juda ham katta yutuq, chunki o'sha savol qoldiringlar degan post tagidagi 70% izohlarda xalq sizni duo qilgan. Oh, mashalloh, umrlar uzoq bo'lsin. Xalq sizni duo qilgan, savol ham berishmagan. Xudo farzand bersin degan, juda ham ko'p shunaqa izohlar. Va tagida shamol bo'lmasa daraxt uch qimillamaydi degan joy ham bor. Yaxshi yengilliklar ham bor bo'ladi degan izohlar ham bor. Alhamdulillah, Xudoga behisob shukr. Xudoi taolo bizga qiz berdi. Maryam qo'ydik ismlarini. Maryam xonim degan qizimiz bor hozir. Alhamdulillah, Xudoga behisob shukr. Sabr qilgan odamga baribir Parvardigor hech nimasiz qoldirmas ekan. Sabrli bo'lish kerak ekan inson baribir. Hamma narsalar sabr qilgan odamga, hamma barcha yaxshi narsalarni sabr qilingan odamga berilar ekan-da. Demak, bu yangiliklar to'g'ri. Alhamdulillah, bo'ldi. Umr bilan bergan bo'lsa. Ilohim aytganingizga, shunchaki ovoza qilishga nima qilmadim-da. Ko'z degan narsa bor, har xil narsa bor, tushunyapsizmi? Biz 15 yil sabr qildim men. 15 yil avval bizda baliga farzand bo'lib, keyin u oxirgacha rivojlanmasdan nobud bo'lib qolgan paytda ham
İçimden otken de o şey paytı, ahli rahursan bu ketip kaldım mı ki? Yok ki kimler gidiyor ki yaparıp ayıttı, yengeleyip ama o bu, savallı bir şey diyor ama. Kuda kalası, onun çeliği buldu, onun için haftalığı buldu, degenler sana yaparıp koyup. Belki kustiydi mi ki, vallahi halim deyip. Çok çıkma geldi o şey paytı, o şey için onunla avazı gelin mi yok öpçülük ki? Hazır, bu savallı mizahlarda. Nimagadir bu savolni ko'p haqiqatligiga nimagadir ko'proq ishongim kelyapti. Ismlarni Maryam qo'ydik deganingizdan keyin. Ayolingiz, ya'ni turmush o'rtog'ingiz psixologlarga borib, o'sha psixologga borib, ong ostidagi fikrlashlarini to'g'irlab, o'sha bu narsaga erishgan deb yozishgan anaqalari ham bor. Endi avvalo hammasi xudodan baribir. Lekin insonda ko'p narsa fikrdan bo'ladi, bilasiz o'zingiz ham bu narsani. Bu ham to'g'rimi? O'sha psixologlar bilan shug'ullanishdimi bular er-xotin? Men nimaga bu savolni beryapman? Chunki masalan rostdan sabr qilib farzand kutayotganlar ko'p. Balki shunaqa insonlarga bir foydasi tegib qolarmi? Keyin degan javobingizdan anaqa uchun beryapman bu savolni. Savolingizni tushundim. Yakson haqiqatan juda ko'p narsa psixologik narsaga bog'liq ekan-da, insonni fikrlashiga, dunyo qarashida ong ostimizga nimani o'tkazganmiz, shu narsaga ko'p narsa bog'liq ekan. O'zimizga o'zimiz ustanovka qilib qo'yar ekanmiz-da bir xil paytda. Kimdir aytadiki, ha, demak menda farzand bo'lmasa ekan-da degan qaror qabul qilib qo'yadi o'zicha. Bo'ldi, qaror qildingizmi o'zingiz yo'lingizni o'zingiz yopdingiz. Endi masalan aytaylik eko degan nimalar bor, davolanishlar bor. Bormagan joyimiz qolgani yo'q, masalan uchun Turkiya qolmadi. Xullas juda ko'p joylarga bordik, qancha harakat qilgan bo'lsak. Xudoy taolo ol qulim desa hech gap emas ekan-da, hammasi o'zimizda ekan. Lekin psixologlar bilan shug'ullanganingizlar bu rost. Rost, rost bordik. Ko'p psixologlarga uchradik, ko'p suhbatlashdik. Biz o'zi ko'rsatuvimizda ham juda ham ko'p psixologlar keladi-yu. Lekin Mariya Mahmudova bilan bo'lgan suhbatda men maza qildim. 3 soat vaqtlarini ajratdilar, yer xotin ikkalamiz kirib 3 soat gaplashdik. O'shanda xuddiki miyangizdagi mamliqqa chigal bo'lib turgan sochingizni mundoq tarab, chiroyli qilib joy-joyiga tarab qo'ygandek bo'ldi-da miyana. Shunaqa tarab qo'ydi. O'shandan keyin chiqib, ha, sabr. Vatawasaw bil haqqi vatawasaw bis sabr. Demek sabır kılışımız kereyi bekordan bekorga emas. Şunchadan beri böyle yaptı mı? Sınav. Xudoy taolo yaxshi ko'rgani uchun beri yaptı bu sınavını. Degan qarorga keldik. O'shaning uchun hech ham shukrlikka tushish kerak emas. Parvardigor G'afurur Rahim zot. Parvardigor bag'ri keng, cheksiz. Biz ayta olmaymiz masalan. Sabır qilavering, Xudoy taolo beradi baribir. Demak, yana bir bora tabriklayman. Hozir eshitib juda ham xursand bo'lib ketdim, chunki men ham bilmasdim, to'g'risini aytsam. Muxlislardan kelgan keyingi savol. O'zi to'g'risini aytsam, men bilmayman, intervyuda anu savol qoldiringlar desa, nimagadir shunaqa savollar yozishadi ko'pchilik. Ko'pchiligi insonni anu fikrlash doirasi qiziq emas, demak, shunaqa narsalar qiziq. Bir intervyuzda ham aytgansiz, lekin bunaqa narsalar haqida odamlarga shu mishmishlar qiziq debdi. Ha, ha, ha. Qaysidir muxlisingiz rasmga tushish uchun sizni qo'lingizga yosh bolasini bermoqchi bo'lganda olmagan ekansiz. Bu rostmi? Yo'q, bo'lmagan unaqa narsa. Bo'lmagani? Men bolani yaxshi ko'raman. Qayerda kim bolasini olib keladigan bo'lsa, albatta ko'tarib quchoqlab rasmga tushib beraman har doim. Bo'lmagan unaqa narsa. Unaqa narsa bo'lmagan, iltimos. Birinchi tegiga yetib haqiqat bo'lsa, keyin yozinglar. Muxlislarning savolini hozir beryapman. Xo'p. Rahmatli aktrisa Gavhar Sharipova haqida gapirsinlar, munosabatlari qanaqa bo'lgan? Haqiqatni aytsinlar degan 4-ta 5-ta savollar bor. Shunaqa. Gavhar Sharipova bilan o'zini to'g'risini aytsam, men tushunmadim nega bunaqa savol yozishganini. Lekin 4-ta 5-ta odam yozgan bunaqa savol. Odamlarda endi aslida bu narsani gapirishimizni hozir kimga foydasi bor hozir? To'g'ri, to'g'risi. Lekin agar haqiqatni bilmoqchi bo'lishadigan bo'lsa, bir narsani aytishim mumkin. Men hech qachon hech kimga xiyonat qilmaslikka harakat qilganman. Keyin xarakterli odam juda ham baliga o'zini xarakterida qattiq turib, kibrlanib, qattiq u qachongacha u siz bir umr yashashingiz kerak u odam bilan. Erkakka egilishni xohlamagan, egilishni bilmagan ayol bilan qaysi erkak yashagisi keladi? Shunchaki o'tgan odamni orqasidan gapirish yaxshi narsa emas. Shuning uchun men doim aytamanki, bu narsani kimga foydasi bor hozir nima deb gapirgan taqdirimizda ham. Lekin
muxlislar nega dur mana shunaqa o'sha ha o'sha joyga kelganda hozir bir narsani aytib qo'yishim kerak. Ko'pchilik aytaylik uni o'limida mana sababchi qilib ham aytishadi yoki u shuni nimalar bilan siqilib yurib boshqa qilib oxiri nima bo'ldi. Yo'q. Biz talabalik paytimizda bo'lgan bizda shunaqangi bir munosabatlar bo'lgan. Lekin bu talabalik paytimiz 2000-yilda tugagan bo'lsa 23 yil bo'ldi bu narsaga. Hamma talabalarda bo'ladigan singari. Masalan, kimdir kimningidir yoqib qolishi mumkin. Bu tabiiy hol demoqchiman. Xuddi shunaqa bo'lgan holatda o'sha paytda. Lekin undan keyin undan u yog'iga aytaylik, undan keyin u turmushga chiqqan, turmushga chiqib 2 yilmi 3 yil yashagan. Oilasi bo'lmadi yoki farzandli bo'la olmadi va hokazo. Undan tashqari u o'zini qanaqadir bir depressiyaga kirib ketgan, nimadir holatlari bo'lgan depressiya. Menga qorong'u endi men dugonalardan unistan-unistan eshitardim-da, misol uchun san'atkor ayollarimizga ham juda ko'pchiligi she'ri zo'r yozardi, qalami zo'r edi. Zo'r she'r yozardi haqiqatda. Xudo rahmat qilsin, yotgan joylari nurga to'lsin, lekin bu o'tmish. O'tmish o'tib ketdi o'sha paytda, o'tgan ishga salovat. Hech siz ham qaysidir qo'shuvlaringiz uchun she'r yozib berganmisiz? Hali hayot oldinda degan shularning so'zlarini aynan Gavhar yozib bergan. Ro'paramda yurar ko'zlari tinib, kamtarin bir bora yuragi siniq. Ya'ni haligi nimaga haligi narkomanlik o'tib qolgan bola to'g'risida yozilgan edi. Hali hayot oldinda, hali omad qo'lingda deb. Mana shu she'r masalasiga mana hozir yetib keldik. Rahmatli Bobur Umarov bilan ham aktiv ijod qilgansiz. Men deyarli esla olmayman boshqa shoirlarning ijodiga murojaat qilganingizni. Men o'sha ijodingiz davomida endi ishlagansiz, to'g'ri masalan Ibrohim Jiyanov bilan adashmasam. Lekin oxirgi yilda mana Bobur Umarov bilan bo'lgan ko'p ijod namunalaringiz. Bobur Umarov yo'q bo'lganlaridan keyin mana hozir o'tib ketdilar. Shu narsa ham emasmikan balki o'zingizni avtoringizni topa olmayotganingizdan emasmikan hozir ijodingizni to'xtatganingiz. Yo'q, ijodim to'xtatib qolganim faqat bunga bog'liq emas. To'g'ri, Bobur bilan biz zo'r tushunar, tandem zo'r edi Bobur bilan. Xuddi Ali bilan bizda tandem qanday yaxshi bo'lgan bo'lsa avval, Bobur bilan ham she'riyat masalasida tandem zo'r edi. Va Bobur, Muhammad Bobur deb chaqirardik, biz bu yigit qanaqadir bir boshqacha bir bu dunyoni odam emas edi. Haqiqatan uning fikrlashlari, qarashlari, yozishlari, misol uchun sizga kuy aytaylik, la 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 taro piton taro te torom ter taro tay bo'lib keldi. Ohay. Shuni shu taro daro taro tay qilib aytib yozib yuborsangiz, u o'sha taro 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 tayga tushadigan so'z topardi-da. Nima uchun? Siz maza qilib ijro qilishingiz uchun o'sha. Masalan, taro terum ratarata patapam peram deganimni mazurdi, avra bo'ldi meni muhabbat qilib ijroga ham zo'r qilib berardi-da, aynan o'shanga moslab so'z ham yozardi. I uni stilistikasida u mantiqni yo'qotmas edi, ma'noni yo'qotmas edi. Keyin eshituvchini ham ozgina fikrlashga majbur qilardi so'zlarida ham. Misol uchun, mayli mayli bu hiylali, dilga hiylali dur degan shulisi bor. Yoki bo'lmasa Muborroni so'zlari. Juda yondashishi boshqacha edi u bolani. Bu ham sabab, juda ham yaxshi baho beryapti. Ijodkorsiz-da mana ko'rdingizmi? Siz his qilasiz bu narsani. His qilganingiz uchun siz to'g'ri beryapsiz savolni. Ijodkorga, san'atkorga tandem juda ham muhim. Bastakor, ashular yozadigan, she'r yozadigan shoir. Lekin eng muhimi duo qilish kerakki, shu oraliqqa fitna tushmasin deb duo qilish kerak. Fitna tushsa, bir-biringizdan sovib qolsangiz, undan u yog'iga ming tashvirlar yozsangiz ham yonmaydi yuragingiz. Chunki ko'ngil sovigan. Endi mana qarang, juda ham ko'p ijod qilgansiz shu inson bilan, to'g'rimi? Bobur bilanmi? Ha, Xudo rahmat bilan juda do'stam bo'lgansiz-da, menimcha adashmasam. Tillo bola edi, Xudo rahmat qilsin. Juda qadrdon do'stim edi. Ijodkorlik bu hayotni tark etgandan keyin unutilib ketadi. Tez eslab turasizmi? Boburmi? Albatta. Alloh rahmat qilsin. Buni Boburjonni ko'p eslayman. Boburjonni deyarli
ko'p duo qilaman. Buni hozir gapiradigan bo'lsa, bu gapiradigan narsa emas, lekin yaxshi insonning orqasidan duo qilamiz doim. Salovat o'qib savobini bag'ishlayman. Otamga duo bag'ishida qilgan paytimda savobini yoki avlodlarimizga. Do'stlarimni albatta rahmatli Tolib akamni eslayman, Tolib Kuliyevga duo bag'ishida qilaman. Boburjonga, Shahzod rahmatli do'stimga Radio 21 ga qanaqa yaxshi bola edi. Shuhrat Nuraliyevga bag'ishida qilaman. Optakam rahmatliga, Hojiboy akamga, o'tganlarning hammalariga doim, Muhor akamga ham hattoki bag'ishida qilaman doim. Muhammad Boburni doim esga olaman. Bobur chunki aqlli bola edi. Bobur zamon bilan hamnafas yuradigan bola edi. Joylar jannatdan bo'lsin. Alloh rahmat qilsin. Hozir yana bitta men ochmoqchi bo'lgan mavzuni o'zingiz boshlab qo'ydingiz. Bizda Ali bilan va Bobur bilan zo'r tandem bo'lgandi. Ali Niyazimbetov. Rostdan zo'r tandem bo'lgan sizlarda. Lekin juda ham ko'p muxlislar sizlarni ovozingizni adashtirishardi. To'g'risini aytaman, meni ovozimni Sahar guruhi bilan adashtirishganda menga juda ham noto'g'ri ta'sir qiladi, ya'ni menga yoqmaydi. Sizga qanaqa ta'sir qilardi bu narsalar? Agar Ali bilan meni adashtirishsa, men xursand bo'laman. Men Alidaga ayta olmayman shularni, chunki Ali u muzikant bo'ladi, u o'qigan, u umrini bir 25 yilini o'qishga aynan mana shu violonchelist bo'lgan u. Violonchel bilasiz, skripkani singari ladsiz, ya'ni notalari aniq ko'rsatilmagan instrumentda uni hissiyot bilan topish kerak. Buning uchun chutiyo zo'r bo'lish kerak, hissiyot, eshitish qobiliyati, sluh, absolyutni sluh bo'lish kerak. Ali absolyutni sluh haqiqatda. Keyin u Qarqolda u bilan birga o'qiganmiz-ku, kursdoshim. U musiqali dramada, men drama kinoda, lekin bitta vaqtda topshirganmiz-da. U abituriyentlik paytidan boshlab sen Elvis Presley bo'lasan deganda menga kim u degan. Tanimaysanmi Elvis Presley degan? Yo'q dedim. Sen u Amerikani shunaqa legendarni anaqa rock zvezdasi yulduzi bo'lgan, prince bo'lgan u Amerikani. Elvis Presley bo'lasan, oting kim degan? Sen oting kim degan sani degan. Samandar desam, meni otim Ali degan. Qalbim Qoraqalpoqdanman degan, Nukusdanman deganda va o'zi haqiqatan bir Elvis Presley darajasida O'zbekistonda yulduz bo'lishimga o'zi sababchi bo'ldi Alini. O'zi sababchi bo'ldi. Endi birga o'qiganligimiz uchun u meni ovozimni tembrini biladi-da. Eng past notam qaysi-yu, tepasi qanaqa. Hammasini zo'r biladi. O'shaning uchun o'shanga moslab zo'r yozadi. Aytgan ashulasi menga xuddi qolib tushurardi-da. Kiyimi to'g'ri kelmasa ham, lekin yozgan ashulasi. Hozirgi yosh avtorlarni ham ijodini kuzatasizmi va qaysi birini yaxshi mana shu kelajakda bu bolaga murojaat qilaman deb o'zingizga o'zingiz ko'ningizga tugib qo'ygan shunaqa avtorlar ham bormi? Ha, Shahboz bilan Navruz, mana shu ikkita kichkinalar. Kichkina demang, bizni ko'tarib uramiz sizni degan deydi. Kichkina lekin zo'r narsalar yozadi. Zo'r, bastakorligi ham zo'r, ularni o'zini ijod qilishi ham zo'r. Ular aranjirovkada ham zo'r, musiqiy bezak berishda ham zo'r. Chunki ularning ustozi zo'r-da. Jasur Badalbayev haqiqatan grammatni bastakordi, grammatni muzikant. Eldor Qayumov menga yoqadi ijodi, lekin Eldorga juda ham ko'p gapiramanki, Eldor kitobni, adabiy kitoblarni ko'proq o'qib turib, iloji boricha bir adabiyga yaqinroq so'zlar yozishga harakat qiling. Yengil-yelpi so'zlar emas-da, ijod qilayotganda yaxshi yozasiz, faqat so'z boyligini yana ham ko'paytiring deyman-da Eldorga. O'zi ham biladi buni. Hamdamni ijodi yoqadi. Hamdam yaxshi, melodichni yaxshi narsalar qiladi. Yaxshi ashulalar yozadi. Kim bor yana hozirgi yoshlardan? Deyarli shular. Deyarli. Demak, yosh mualliflarga men murojaat qilmoqchi edim. Samandar aka uchun bitta bomba qo'shib kutib qolamiz. Men o'zim olib boraman Samandar aka, agar kimdadir bo'lsa. Chunki Samandar akadan yengillik men o'zim eshitgim kelyapti, to'g'risini aytsam. Keyingi savol bu ham muxlislarimiz savoli. Ketdik. Xusnora Shodiyeva boshlovchi. Xusnorichka. Ularni shunaqa mana muxlislar shunaqa yozishgan. Ularni Sevimli TV'den ketishiga siz sababchi bo'lgan ekansiz. Yo'q, bu noto'g'ri fikr. O'zi nima bo'lgan? Nega bunaqa mish-mishlar tarqagan? Xusnora juda ham beg'ubor qiz. Xusnora efir paytida kulgis kelsa, kulvaradi doim. Xushchaqchaq qiz, ko'p kuladigan qiz. Lekin qanaqadir bizni tomoshabinlarimizda juda ko'pchilikka Sevimli kun dasturida nimaga hadib shu qiz kulaveradi?
kereksiz joyda ham qilaveradi, boshqa qilaveradi degan gap ko'p bo'lib ketdi. Erish tuyulgan tomoshabinga. Tomoshabinga erish tuyuldi, ha. Juda ko'p xatlar keldi, ko'p shunaqa murojaatlar qilishdi. Keyin rahbariyat, kutsovet umumiy hammamizni yig'ib turib, majlis qilishdi-da. Keling, shunga oydinlik kiritib olaylik. Odam tomoshabinga erishib bo'layotgan narsalarni yig'ishtiraylik, kamaytiraylik. Degan narsa shu bobida boshlandi-da, lekin Husnoraga aytisha olmayapti bu gapni. Yuziga to'g'ridan. Yuziga to'g'ridan to'g'ri boshlasha olmayapti. Shunda men aytdimki, Husnoraga to'g'risini aytaman dedim. Mani onamni, hoji birodar o'rtoqlari ham, boshqalari ham, yosh katta ayollar ham ko'pchilik nimaga hadib shu qiz kulaveradi? Nimaga hadib kulaveradi? Nimaga hadib hingillaveradi degan gaplar bor-ku endi. Mana shunday gaplar ko'p bo'lyapti dedim. Deganimdan keyin Qutsovetdagi qolganlar ham to'ppa to'g'ri, mana bizga ham mana bunaqa bo'lgan, unaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan deb gapirishdi. Keyin aytishdiki, Husnora, siz ham o'zingizni mana Nasib Abdullayev mana qarang, qanaqa skromniy ayol. Mana shunaqa skromniy bo'lib o'tirsangiz bo'ladi-ku siz ham, dedi Husnora aytdiki, kechirasizlar dedi. Men o'zimni suniy kimdir qilib ko'rsata olmayman men. Men qanday bo'lsam shundayman ichimda. Men o'zimni kimgadir moslashib, boshqa qilib, meni qanday bo'lsam shundoq qabul qilsin tomoshabin dedi. Men unaqa rol o'ynab boshqa qila olmayman dedi. Keyin men tushundimki, demak men uje ketadigan vaqtim kelibdi kanaldan. Yo'q, seni birov ketgin demayapti. Husnora, hech kim ketdi demayapti seni. Shunchaki korrektirovka qilish kerak, qaysidir joylarini kamaytirish kerak, boshqa qilish kerak. Yo'q, aka dedi, men dedi, endi birinchi gapni men boshlab berganligim uchun Husnora mendan xafa bo'lgandek bo'ldi. Keyin men Husnoraga chiqib, Husnora, mendan xafa bo'lma, singlim. Chunki bu qiz o'zimizni shogirdimiz bu. Rano ikkalamiz o'zimiz shogird qilib, aytaylik, bu Sevimli Yulduz loyihasidan boshlab boshlovchi qilib olib, biz yonimizda yurib, boshqa qilib o'zbek tilida u fikrlashi rus tilida edi. O'zbek tilida juda qiynalardi. Avval bitta so'z keladimi, uni o'zbek tiliga tarjima qilib olib, keyin ana odam juda eski odam ekan-a, qarang 85 ga kiribdi dedi. Eski emas, qari odam deyiladi. Bitta boshqa so'z qo'yilish kerak deb o'rgatardik-da, ya'ni elementar narsalar, lekin bizga kulgili tuyulardi o'sha narsalar. Keyin men ko'p gapirib kuldirardim Husnorani, kulaverardi, boshqa qilaverardi. O'shunaqa bo'ldi. Shundan keyin Husnora aytdiki, "Men dedi, boshqa kanalga o'taman dedi. Men dedi, ishlar yo'q, Husnor, oy, unaqa jibrdan haligi burgaga chiqib, ko'rpani yoqib yorma, u yo'q, buni to'g'rilasa bo'ladi." "Yo'q" dedi. "Aka dedi, mana u rap aytdi, bu aytdi, paloncha aytyapti. Demak, ko'pchilikdan bo'lgan shunaqa fikr. Demak, meni xohlashmayapti odamlar chiqishimni efirda. Men chiqmayman aka efirga" dedi. Uqtu dedim, xarakterli qiz ekan deb, men dedi, yo'q dedi, chiqmayman boshqa efirga dedi. Bo'ldi dedi. Keyin chiqmadi, boshqa qilmadi. Qarang. Hozirgi juda ham ko'p yoshlar va hozirgi zamonaviy insonlar ham xuddi shu fikrda. Meni borligimcha qabul qilishsin degan. Chunki masalan, mana o'zingiz ham borvasiz, borgansiz har xil treninglarga, psixologlar bu narsani juda ham aktiv o'rgatishyapti. Hamma narsani boricha qabul qilinishi kerak, bizani ham borimizcha qabul qilishsin degan. Endi tanganing ikkinchi tarafi ham bor. Boshlovchilar, san'atkorlar, aktyorlar bular xalqni ko'ziga tez-tez ko'rinadigan va juda ham ko'pchilik yoshlarga, menga qilmasdan bo'lsa, juda ham ko'pchilik yoshlarga va umuman ko'pchilikka namuna bo'ladigan insonlar. Chunki xohlaysizmi yo'qmi, ba'zi qaysidir muxlislar taqlid qiladi. To'g'rimi? Siz qaysi fikrga ko'proq qo'shilasiz? Ekranga chiqayotganda azgina odam o'zini yurish-turishini korrektirovka qilish kerakmi yoki o'zini boricha ko'rsatish kerakmi? Husnoraning fikri to'g'rimi yoki baribir ekranda qaysidir boshqa insonga aylanish kerakmi? Televideniyaning o'ziga yarasha talablari bor-da. O'sha talablarga javob beradigan bo'lsa, televideniyada chiroyli chiqaveradi. Televideniyani bekorga 4-chi hokimiyat deb aytilmaydi. Televideniyani ta'siri juda ham kuchli. Meni borligimcha qabul qilsin deb men soqol qo'yib chiqib ketishim mumkin. Borligimcha qabul qilsin deb jinsi ishimda tapchikada chiqib ketishim mumkin. Mana borligim shu degandek. Yo'q, televideniyani o'zini talabi bor. Xuddi siz aytgandek, odamlar bizga qarab kiyinadi, bizga qarab taqlid qiladi, bizdan biz ma'naviyat, madaniyat tarqatadigan odamlarmiz-da. Shunaqa bo'lgandan keyin biz o'zimiz madaniyatli bo'lishimiz kerak, o'zimiz tarbiyali bo'lishimiz kerak. Men xohlagan gapimni chiqib gapirib yuboradigan bo'lsam, unda televideniyaga qolmaydi. Televideniyaning o'ziga yarasha talablari bor, deyapsiz.
Bor mu yoki bor edimi? Bor. Nega endi bor edi? Bor, hozirgacha o'ziga kerakli talablari bor. No, частный nima deylardi? Xususiy? Ha. Xususiy kanallardagi ko'p ko'rsatuvlar buni aksini isbotlamayaptimi? Masalan. Juda ko'p, masalan, tongi kechki dasturlar. Masalan, biz oldin yoshligimizda Assalomu O'zbekistonni ko'rardik. Boshlovchilar juda ham diplomat bo'lib o'tirib, juda ham chiroyli diktsiyalar bilan boshqa intervyular bo'lardi, boshqa mehmonlar bo'lardi, lekin hozir zamon o'zgargan, men bu narsani to'g'ri qabul qilaman. Shuning uchun ham demoqchimanki, xususiy kanalni boshqa kanallarga ko'ra ko'proq ko'rilyapti. Masalan, Assalomu O'zbekistonni menimcha hozir ko'pchilik ko'rmasa kerak, Babir sevimli kunni ko'rishadi yoki Zo'r TV dagi o'sha tongi dasturni ko'rishadi. Lekin u dasturdagi konsepsiya eski o'sha talablari bor televideniyadan umuman boshqa. Chunki Xudsoveti ham unaqa kuchli emasdi. Uni qaraydigan badiiy kengashi ham badiiy kengash haqiqiy badiiy kengash bo'lish kerak-da. O'shaning uchun aytganman, bormi, bor edimi? Ha, endi tushundim savolingizni. Endi tushundim. Yo'q, bu bor hozirgacha, lekin har kim ham rivoya qilmayapti bunga. Har qaysi kanal ham rivoya qilmayapti bunga. Bu yaxshimi, yomonmi? Yaxshi emas bu. Lekin vaqt o'tgani sari zamon o'zgaradi va ko'pchilik bir zamon naviylashadi. Qaysidir ramkalarni ichida, qaysidir qonun qoidalarni ichida qolib ketaversak, biz rivojlanishdan orqada qolmaymizmi? Yo'q, hech qanaqasiga. Bilasizmi, o'ziga yarasha shablonlar bor-da, ya'ni masalan, erkinlik boracha qabul qilaveradigan bo'lsa, bemalol efirda o'tirib burun qoqsa bo'lmaydi-ku, to'g'ridan-to'g'ri burun qoqaversa bo'lmaydi. Agar indamay qo'yib berilaveradigan bo'lsa, ketaveradi bu narsa. Shuning uchun iloji boricha qo'yiladi hamma narsaki, shundan chiqib ketma, chegaradan chiqib ketmagin degan narsani qo'yib qo'yiladi har doim. Bunga rivoya qilish kerak baribir televizorga chiqadigan odam. Keyingi savolim, akizlarni Iskandar akani bitta intervyularini ko'rganimda ular aytganlar. Samandar akasi deyishadi ko'p joyda ko'rsadi. Menimcha siz ham bu narsani juda ham yaxshi bilsangiz kerak. Rostdan ko'pchilik Iskandar akani sana ismlarini aytmaydi-da, Samandar akasi deyishadi. Bu narsadan sizda ko'proq qanaqa hissiyot, g'urur yoki xijolat? Yo, nimaga xijolat bo'laman, xursand bo'laman albatta. Men akamdan avval boshlaganman de ijod qilishni. Men akamdan oldin boshlaganman. Omad akamdan oldin menga kelgan, ya'ni harakat qilganimda. Bu normal holat, real holat. Akam ham ozgina sal keyinroq, endi akamda jismoniy tomonlama juda ko'p kasal bo'lgan ekan, bolalikda ko'p bemor bo'lganlarda tuzalib olib, yaxshi bo'lib o'ziga kelib olgandan keyin, keyin ichidagi vaqt o'tib, o'sha qiziqchilik anaqasi keyin yorildi-da ichlaridan chiqib akamda. Menga ham ko'pchilik ko'rganda, Iskandar duvarida-da mana. Iskandarov Samandar duvarganlar bor. Samandarov Iskandar duvarganlar ham bor. O'shaning uchun normal holat, xursand bo'lamiz. Akamni Samandar desa ham, mana hozirgi paytda akamni o'zlarini ham tanishyapti. Endi baribir akamni o'zi ham ichida nimasi o'tadi-da, baribir uni o'zi ham biladi-da ichida iste'dodi bor ekanligini. Qachongacha faqat Samandar akasi deb taniydi. Mani o'zim ham Iskandar sifatida bilishini xohlayman odamlar. Shaxs sifatida bilishini, tan olishini xohlayman odamlarni. Dedilar-da shunga yarasha akam juda ham mehnatkash. Akam bilan meni solishtiradigan bo'lsa, men 100 dan 1 ga ham to'g'ri kelmasam kerak. San'atkor oilasida dunyoga kelgansiz. Adizlar ham askech bo'lganlar, adashmasam. Sizni ijodingizga ularni o'sha san'atni ichidagi nomlari qanchalik asqotgan? Juda katta asqotgan. Rustam Hamroqulov farzandimisan deb juda ko'pchilik yaxshi ko'rib, qo'llab-quvvatlashgan. Endi Toshkentga kelgan paytimizda bu yerda yordam beradigan odamlar otamizni bilishsa ham, lekin yordam qo'lini cho'zadigan har qanday odam chiqmagan. Aka-uka ikkalamiz yakkani yora xudo degandek o'zimiz harakat qilganmiz, lekin baribir Rustam Hamroqulov o'g'li ekansa, sen Rustam o'g'limisan deb otamiz qadrdon insonlar ham hammalari yaxshi ko'rib, hurmat qilishardi. Shundan bilardimki, ha, demak dadam rahmatlida ham o'tmishi yaxshi bo'lgan ekan. Istoriyalari yaxshi bo'lgan ekan. Odamlar hurmat qilib yaxshi ko'rgan ekan, odamlarga mehr bergan ekanlar. Siz ijodda boshlaganingizda hayotmidilar? Yo'q, dadam, men 11 yosh bo'lganman.
34 yil bo'ldi dadam olamdan o'tganlarga. Hozir 44-45 ga ketayotgan bo'lsam, u paytda 11 yosh bo'lganman. 11 yosh bola bo'lgan paytimda hali. Adashmasam, 2-sinf bitirib 3-sinfga o'tgan paytim edi. 3-sinfda edim unda. Oxirgi savollarimdan biri. Yaqinda umra safarida bo'ldingiz. Men gaplashgan masalan borib kelgan ko'p insonlar bilan gaplashsam, umuman boshqa inson bo'lib qaytishadi. Boshqa dunyo qarash, boshqa fikrlash. Samandarni nimalarini o'zgartira oldi u joy? Qaysi fikrlarini, qaysi xulosalarini? Umuman qanchalik o'zgardingiz? Bilmadim qanchalik, lekin Xudo taologa yanada ko'proq yaqin bo'lar ekanda odam. Ibodatlaringizni yanada ko'proq qilishga harakat qilasiz. Duolaringiz ijobat bo'lganligini sezasiz yo'qqa borganingizda. Shunaqa mo'jizalar borki, buni his qilish kerak, buni so'z bilan tushuntirib bo'lmaydigan narsalar bordi. O'sha paytda maşallah deysiz de, Allah her bitti cayda hazır ve nazır daim korup bilip turganligini kıs kılasız de, siz asız de. Biz Ramazan ayında vardık, Ramazan ayını ikinci on kurlu gide vardım. 27'de ketken basam, 12. April'de kayıtıp geldim. Karin, ağız açışke 10 minut vaktimiz kagendi. Mehmahanadan çıkıp avtobüs götürüp şunda tünelden otsayız, Kabe. Yani Masjidul Haram'a kirasız. Hayotimda bunaqa katta masjid ko'rmaganman men hech qachon va hayotimda bunaqa ko'p odam kelishini ko'rmaganman. Bitta vaqtda o'zida 5 million odam ibodat qilishi sizni har qanaqasiga haligi duxovnistingizni ko'tarib yuboradi, ruhiyatingizni yanada oshirib yuboradi. Men aytmoqchi bo'lganim 10 daqiqa qoldida keyin biz 50 boshimiz aytdilarki ketdik. Haramga boramiz deb Kabada ochamiz og'iz dedilar. Bo'ldi ketdik. Eli başını gaplarga kirib chiqib ketdik de, endi avtobusga o'tirib, avtobusda boradigan bo'lsak, yutqizib qo'yamiz. Vaqt biz tunnellaringimizda vaqt bo'lib qoladi. Demak, taksida borish kerak. Bir ostanovka joy. 1,5-2 kilometrlik joyda, faqat tunneldan o'tish kerak. Piyoda borib bo'lmaydi u yerda. Taksi to'xtatamiz dedik-da, taksi to'xtatyapmiz, taksi to'xtamayapti-da. 5 minut qoldi og'iz ochilishiga. Shunda bitta mashina to'xtadi-da, nima aytdiki, eli boshimiz aytdilarki, Saidmurod aka uch kishini shu soatda oldigacha olib borib qo'y, bo'ldi, o'sha yerda tushib olamiz deb biz og'iz ochib ketyapmiz. O'tirdi-da, ham mendan 5 riyoldan dedi. Bo'ldi, gapi 10 riyoldan beramiz. Ketdik, hamma tap-tap-tap o'tirdik. Ketdik, tunnelga kirib ketdik deb. Soatda oldiga yaqinlashganda juda trafik bo'ladi-da, mashinalar ko'payib ketib qoladi. Qarasak, trafik 3 minut qoldi og'iz ochilishga, 2 minut qoldi og'iz ochilishga. Men aytdim, qora aka dedim. Voy, xonada gasinsada xurmo bor edi, o'sha xurmoni ham olmabman de, hech bo'lmasa hozir og'iz azon aytganda xurmo bilan bo'lsa ham og'iz ochib olardik. Hozir qishdan so'ng olmadik-ku og'iz ochishga deyapman-da. Yuravering, yuravering. Alloh o'zi yetkazadi, yuravering, yuravering dedilar. Bo'pti deb nimaga aytdi? Men qaradim taksiga, to'xtat shu yerda dedi. Bu yoqqa piyoda boramiz. Kutib turadigan bo'lsak piyoda borsang tezroq borasan de, mashinada trafik bo'lib qoldi. Mashinadan tushdik, ketdik haligi haramni, shunda ichiga kirdik. Vaqt bo'ldi de, azon chaqirib yubordi de, birdan azon aytib yubordi de. Endi nima qilamiz deb ketyapmiz da, bilmaymiz. Shunda ketyatsak, oldimizda u yoqqa qarab turgan bitta ayol shunda orqasi bilan o'g'irildi da, shunda o'g'irib haji dedi da, uchalamizga tap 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 etib qo'limizga komplekt ichida suv, qati, qurmosi bilan birga uch kishining qo'liga berib qo'ydi deb bittadan haligini de. Shunda azon aytgan paytda da, men qotib qoldim o'shanda borku, men aytdim subhanalloh dedim, Parvardigorni toba, mashinda o'shunaqa paytda his qilar ekansiz-da, deyman. Yoki bo'lmasa Kabaga borib ibodat qilib, duo qilib so'rayotgan paytingizda so'ragan narsangizni muhayyo qilib qo'yadi. Xayolingizdan o'tgan odamni shunday ro'para qilib qo'yapti ko'z oldingiz. E, tavba qildim. Bunaqa narsa boshqa joyda bo'lmaydi. Haqiqatdan buyuk shaharlar, ulug' shaharlar. San'atni butunlay tark etish fikri kelmadimi xayolingizga? Yo, san'atni tark etish aynan o'sha ziyorat to'g'risida dedim. Ochig'ini ayta qolay, keldi. Keldi, shunaqa xayollar ham keldi. Chunki
o yerda qolganlar hali ellik boshimizni jiyanlari bor ekan, hammasi yosh-yosh bolalar hammasi o'tirib bittasi Qur'onni yotdan o'qib beryapti, qolganlari kitobga qarab tekshiryapti uni da, murattab qorilarda, ya'ni yot kaldida tirik Qur'onlar. Ey subhanalloh. Xudoy taolo bergan iste'dodni, mana shu ovozni, boshqasini ana o'tkinchi kichkina hali yengil-yelpi ashurlarga sarflagandan ko'ra mana shu Allohning diniga, shu qiroatlarga sarflaganim to'g'ri bo'lsa kerak menimcha degan fikr keldi-da. Alloh bergan shuncha iste'dodni va hokazo hammasini balki ilohiylikdan yuqtirilgan ulug' ne'matni o'sha yo'l bilan sarflashim kerakdir balkim. Ertaga hali kitobda yoziladi, sizga berilgan ne'matlarim uchun so'ralasiz deydi Xudo taolo. Umuman mana shu san'atni tark etib juda ham ko'p-ku, masalan, aynan sizni tengdoshlaringiz orasida bu masalan yo'nalishga o'tib ketgan san'atkorlar umuman ularga qanaqa qaraysiz, fikringiz qanaqa ular haqida? Butunlay tark etish to'g'rimikan degan ma'noda beryapman bu savolni. Bilmadim, endi men Alloh rozi bo'lsin deyman. Misol uchun Doston Ubaydullayev, Sardor Rahimxon Xudo qalbini ochib qolsa shuda, Alloh muhabbat berib qo'ysa nima deydi? Rizq muqarrar baribir. Rizq qaysi soha bilan shug'ullangan taqdirda ham rizq yozib qo'yilgan, kelaveradi u rizq. Faqat uni qanday topish, harakat, mehnat bo'ladigan bo'lsa kelaveradi. Lekin har birta qilayotgan ishda inson Allohga taqvo qilish kerak. Gunoh ma'siyat ko'p bo'ladigan joyda ham ko'zini kichik kerak. Mumkin emas degan narsani yemaslik kerak. Mumkin emas degan narsani ichmaslik kerak. Har qanday qilayotgan ishda Allohga taqvo qilish kerak. Shunda menimcha to'g'ri bo'laveradi. O'shanda ham bizni aytaylik, san'atni vazifasi tarbiyadan iborat. San'at insonlarni tarbiya qilish kerak. Shundoq ekan qanchalik Allohga taqvo qilib shug'ullanadigan bo'lsangiz, menimcha vallohu alam. Hurmatli kuzatuvchilar, Samandar aka, bugungi suhbatdan men o'zim uchun juda ham ko'p narsa oldim. Ya'ni bir necha marta takrorladingiz, mana 45 ga kiribdi, mendan deyarli 10 yosh katta ekansiz. 45 ga kirganimda ulgurishim kerak bo'lgan ancha ishlar uchun hozirdan harakat qilishim kerakligini tushunib yetdim. Men o'ylaymanki, siz uchun ham qaysidir darajada baribir bu suhbat qiziq bo'ldi deb. Yaxshi suhbat bo'ldi. Yakjon, men maza qildim. Zo'r rohatlanib o'tirib gaplashib o'tiribmiz. Juda ham samimiy, chiroyli suhbat bo'lyapti. Haqiqatga yaqin bo'lgan savollarni berdingiz. Haqiqat bo'lgan savollarni berdingiz. Kira oldingiz, ya'ni demoqchiman-da, ichkarini ochib kira oldingiz. Rahmat sizga ham taklif uchun. Kuzatuvchilar, bizni kuzatishda davom eting. Bugungi suhbatdoshimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Nihol mukofoti sovrindori, aktyor, boshlovchi va xonanda Samandar bo'ldilar. Bizga so'z berdilar. 2023 yil dekabr oyigacha konsertga tayyorgarlik ko'rildi va ulardan boshlovchilik, aktyorlik va xonandalik uyg'unlashgan konsertni kutib qolamiz va kanal jamoasi bilan birgalikda tashrif buyuramiz. Albatta, taklif qilamiz. Ishtirok ham etasiz dedingiz, xudo xohlasa. Albatta, albatta. Balki birgalikda umuman u konsert haqida bosh qotirarmiz agar nasib qilgan bo'lsa. Rahmat kattakon, qiziqarli suhbat uchun. Sog' bo'ling. Va nafaqat menga, juda ham ko'pchilik muxlislarga va kuzatuvchilarga bergan motivatsiyalaringiz uchun va pozitiv uchun sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Salomat bo'linglar, umringiz uzoq bo'lsin. O'sha har birta san'atkorlar bilasizmi, mana Instagramda chiqishadi-yu, mana o'tib qoldi deb. Menda ham qanaqadir g'alati hissiyotlar bo'ladi. Sizda ham bo'ladi shunaqa narsa. Bo'ladi, albatta bo'ladi. Nimaga ulgurdim, nimaga ulgurmadim degan. Sarhisob qilishdan boshlanadi-da. Albatta, albatta. Bu yaxshi. Bu yaxshi aslida. Taftish qilasiz-da o'zingizni o'zingiz. Bu yaxshi hislar. Qilayotgan harakatlaringizda baribir mehr qolur, muhabbat qolur. Lekin o'sha yana boyiga gapdi. Masalan, shunaqa paytda ana aktivni harakat qilishni boshlamaysizmi siz ham? Men buni qilib olishim kerak ekan, men buni qilib olishim kerak ekan. Ulgurishim kerak hammasiga deganda. Ha, bo'ladi. Ulgurishimiz kerak edi. Lekin
konsert qilishingiz juda ham xohlagan bo'lardim rostdan. Xohlayman ya'ni deng. Xohlayman. Bo'lardim bo'lsa, bu duchkida kelajakda. Qilaman konsert xudo xolisa. Qilaman. Ashularni yaxshi ko'raman. Yaqin ashular aytishni juda ham yaxshi ko'raman, chunki men ko'pchilik ketaman-da, yapayukada dusha payo deyman-da, vot yurak ashular aytish xohlayotgan paytda aytsangiz, mazza qilib aytasiz, rohat qilib aytasiz qo'shig'i. Aman bu treninglar qilasiz-ku? Ha. Bunga o'zi qanaqa bo'ldi? Vaqt yetyaptimi sizda? Ajratib olmadim vaqt. Конечно. Lekin men nimagadir mana sizni hayot tarzingizdan o'ylaymanki, anaqani nima deydi, kunlik rejangizni уже qilib olgansiz, chunki juda ham erta turasiz shekilli. Ha. Har kuni soat 5 da turaman. Ertalab 5 da nechada yotishim naqatinadan soat 5 da turishni o'rganganman. Avtomatim uyg'onib ketaman 5 da. 4 soat 5 soatlik uyquga ko'nikdim. Lekin ba'zi 7 soat 8 soat uxlash kerak ekan. No kamroq uxlasangiz, ba'zi ko'proq narsaga ulgurasiz-da. Soat 5 dan obedgacha qancha soat vaqt bor-da? Juda ko'p narsaga ulgurvarsa bo'ladi-da. Vaqtni ozgina anu payg'ambar alayhisolam aytgan bitta hadislari bor. Vaqt ba misoli qilishdir. Siz vaqtni kesmasangiz, u sizni kesib qo'yadi deyiladi. Shuning uchun vaqtdan unumli foydalanishga harakat qilish kerak-da. Shayx hazratlarini qarang, Alloh baraka berganini bu odam umriga 105 ta kitob yozibdilar. Hammasi tarjima qilingan. Alloh umrlarga baraka berganligidan-da 105 ta kitobni bir xillari bor, bitta kitobni mavzusi o'zi 4 ta kitob bo'ladigan kitoblar bor-da. Uni umumiy hisoblasangiz 200 ga yaqin kitob bo'ladi u. Men Xudodan so'radimki, endi shu kitoblarni u hammasini o'qib chiqishga Xudo imkon bersin. Chunki olim bo'lib qolasiz-da u paytgacha-da. Siz o'zingiz uje diniy qanaqadir nima bo'lib qolasiz-da. Savodli odam bo'lib qolasiz-da, ya'ni demoqchiman-da. Fatimaza. Bugun yaxshi suhbat bo'ldi. Oxirigacha xayrlashadigan vaqt ham keldi. Bugungi intervyuimiz Toshkent shahridagi Old Tashkent mehmonxonasida bo'lib o'tdi. Mehmonxona zo'r ekan lekin. Qahvalar uchun, choylar uchun ularga minnatdorchilik bildiramiz va Toshkentga keladigan mehmonlarni Old Tashkent mehmonxonasiga taklif qilamiz. Welcome. Samandar aka, rahmat. Rahmat. Yaxshi boring. Maza qildim suhbatda. Rahmat, mana.